Ushbu disclaimerni hech kim o'qimaydi, hatto tushunmaydi ham. Lekin biz talabga rioya qilgan holda ushbu video faqat ko'ngil ochar maqsadlarga mo'ljallanib, biron kimni xafa qilish maqsadimiz yo'q. Ushbu videodagi barcha voqealar o'ylab topilgan, real voqealarga o'xshashlik tasodifidir. Muallif tomonidan bildirilgan barcha fikrlar inson qadr-qimmatini kamsitishga qaratilmagan. Ha, aytgancha, oilaviy ko'rish tavsiya etilmaydi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan doimgidek Iskandar. Men yo'q, uyim yo'q, pichoq qolib ketganman, uy sotilgan. Yasminaning politsiya ushlab olgan dugonalariga nima bo'ldi? Familiyaga ishsin. Opa, men Gulyman. Bizi dida dilini kapı etip kalı. Köçede üşeygen, padiyezde, calapkona, telefonu da malakatı telefonu da dilini dediler. Körüp koyan parını uxasın. Evet yani. Kötünü verip, verip, ben olsun sevmeyeyim ya. Şimdi kötünü vermeyeceğim oldu. Bittasını davaladık desigen bol oldu. O Dagestanis böyle pasif ayken, kötünü verirken, ton pay var. Fiskilerin yerine dağıt var ya. Cidce pul pay da bu gönü ki adamı özgür var. Tursu günü yan kursa çıkmıyor ki, doğru mu? Ama hazır. Balogat yeri yetmeyen ama şey yok. Yetmiyor. Aman. Ularga farkı yok. Simpatisi çocuğun katkı bize boldu. O kavo şto balit to i gavar hiç istemeler ekan. Benim Instagram'ım şuna kadar informasyon keltiradi ki bir marta bir orta adamı yapıp çıksam tuğulgan yili, sıkışkan joyi, kanca tıkan spermasi, qayaqqa tomgan, nima bo'lgan. Hammasini polnosti videolar, faktlar bilan biz 3 ay ishlagan bo'lsak, bu odamni biror marta tahorat qilib chiqib, namoz o'qiganini ko'rganimiz yo'q. Adnavremenna Amirxon menga yozyapti fikr olib. Sikaman, qayerdasan? Bilishmas ekan, mish o'ti geylar tusib ketishini. Men ko'tim qichiydi, bilasizmi? Men Munis qaytdi, top modellar qaytdi-da Amerikadan. Shunaqa milliarder bo'lsa, любой top modelga uylanmoq. Men yo'q. Uyum yok, kucuza kapı gitkenman, uy satılgan. Şimdi ben bir yaka gelip, bunaka ahval götüşüp, şaytondan farkım koymadan ki, hemenge yaman ben. Filetri hayırda görülüşken. İrizde yatıp bir iş yapmayarken, bu da rakım durup derin. Çünkü gapır zor adı, kaçan avazıda bir açı kıldırasız, kaçan uzgar tırasız. Hemen gapılar de. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan doimgidek Iskandar. Hurmatli aziz do'stlar, kanalimga xush kelibsizlar va uzoq vaqt kutib o'tirasizlar, chunki bugun biz eksklyuziv intervyu olamiz Jasmina bilan. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Savollar juda ko'p. Mutxush, chida bo'lmaydi. Intrigalar Instagramdan yozib yotibdi, qachon? Qachon montaj qilib tugatishadi? Va nihoyat o'sha kun yetib keldi. Как турецкий сериал. Turkiya'dan geldiniz, kıstati. Uzbekistan'dan uçup Turkiya'da, Turkiya'dan Moskva, Moskva, Peter. Bugün hazır batafsil hamasını bilib olamiz. Ko'plab kişilerini qiziqtirgan savollardan biri bo'ldi. Qayerlarda bo'ldingiz? Nimalarni ko'rdingiz? Qayerlarda bo'ldi, so'ylang, nelar ko'rdingiz? Da, da, da. Nega olis tomonda, ne mo'jiza jahonda? Bu yerdan O'zbekistonga intervyumizdan keyin O'zbekistonga ketdingiz. O'zbekistonda 4 kun bo'lib, O'zbekistondan keyin Istanbulga uchdik. Istanbuldan Alaniyaga, Antaliyaga, Bursa, Istanbul, Moskva. Nima gaplar deng? Turkiyada ko'rishamiz. Azamat bilan sekin g'ibat qilib, prichuskalar qilyapmiz. Prichuskalar go'zalligini qaranglar. Ay, ne mogu, ne mogu. Bugün makyaj prichuska uchun endi keldim. Sizlarga qiziqmi? Baskirstan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Go'zallikka keldingizmi? Keldik, keldik. Jasmin yoniga yetib keldim. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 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 Xudoga shukr. Biz O'zbekistonda sraz azamatga go'zallikka. Dan qoyat Jasminni go'zallashtiramiz hozir. Ha, Xudo xolasa. Yana yangi istoriya lentalar qo'yib boraman. Go'zallashda davom etinglar. Мороженое ешь, тоже махья фонда юбилардан сипып, кремлардан сүрткен, гилле душылардан ішлады, майта гилле душылар қымайызды.
çıkmıyor. Tepe duşlar çoğunluğu. Kremlerimi sürüp bom boyu yiğit gerip. Kıç aylanlarını kırdı. Bugün saçlarımı boşta sivetke boyadım. Yeniden küçük aylanlarını çıkıp namla bana oraya çıkıp kolları kıldı. Şunu bu davranı güzellik marazımda. Assalomu alaykum, hammaga xayrli kech. Mana bugun Jasmin yonidamiz va Jasminni kuzatgani keyin ketyapmiz biz Rahmat Azamat prichoskaga. Go'zallikka sigdam. Xayr ko'rishguncha Toshkentda. Tashrif oling. Rahmat. Xolasa Rayhona konsertda ko'rishamiz. Undan ham oldin ham yarmarkaga ketib ketaman. Sog' bo'ling. Oqiyot. Go'zalligini qaranglar Toshkentda. Qo'shiq aytgin keladi. Azobdaman sendan qolgan dilgara. Я Дубай живу, Мехамед Аргуй. И ну мы успели который больше мы. Грузан Лик Стамбул Королевский город. Это я мягко Мана қадомчалардан 2 тадан олдик. Короче, 2 та. О, гузаллик. Bassin lan kurdum. İki tane bassin, iki tane domik. Ay, tabii ki kanki balıkçı. Oldu mu? Oldu. Ne? Ne ki oldu ben? İkincisi bu. Bu ikincisi. Atmosfer ne çırali joylar ekan. Karıyla güzelliğine. Yani. Taqdir bizni birlashtirmasa, bir umrga yig'lab o'taman, suratingni bag'rimga bosib, qabrimga ham olib ketaman. Soyishdalik marshrutkamiz keldi. Talpa narod ertaga Alanyaga ketamiz. Biz dengiz bo'yida bizda qish, yerda esa go'zallik tipida. Biz ham villa oldik, villaga kelyapmiz. Abisi. Ovoz günəng uçsun, şü deyim? Ulan mı? Ovoz qorxuculuq edir. Başqa yox zaten yuxarıda. Gözəlliyini qaraylar, vay. Вот это manzara. Королевский. Біз денгізді бойыдан маңызда қырып отырып біз ағар қылыямыз қорайын. Мана гөзәллік. Türkiye Cumhuriyeti'nin Türkiye yüzyılına uzanan destanıdır. Kifriklerim dört zaman göçüp gitti yaptı. Şabba'dayı şarşara bulup. Yağmur katta katta bir deden tam yaptı. Çırali parlar yürüptü. Kim geçeceğimi tıksam ikin deyip. Çırali parlar yürüptü. Kim geçeceğimi tıksam ikin deyip. Irgib irgib o'yning. Gulmiraxon mana mostga keldi. Shamol uryapti ekan. Juda ham shamol uryapti. Mana go'zallik. Nega turing? Gulini oldigan. Gapiringlar, fikr bildiringlar. Istanbul yoqdimi? Ochib ketasiz, to'chna.
Ay! Samara! La pulla du pulla dum dum. Oh, Ora ka topping, rap ka topping. Katta katta qotalardan uchrasin. Bazı bir kişiler aytdi, tam yoq, tam kilo olmaydi, undayim dedi, gapirgan edi. Qani kilo olmaydi, Rossiyagami? Yoq, Toshkentga. Tipa intervyudan keyin qamida ushbu aytilgan gaplar uchun tuhmat deb kimdirlar aytdi. Da, zayevleniye yozyapmiz, men advokatlarim shug'ullanyapti deb ham eshitdik. Hammasi zayevleniye tayyorlagan, menga yozgan ustimdan nima deb yozadi, hayron qolasan. Haqiqatni men bunaqa emasman demaydi-ku. Bu haqiqat-ku. Yo'qsa yozolmaydimi? Agarda siz granitsaga bexavotir kirdi chiqdi qilmoqchi bo'lsangiz, siz albatta Ikrom akaga murojaat qiling. Ikrom aka o'z ishiga javob bera oladi. Professionallar bilan siz aslo adashmaysiz. Keyin yana bir savol paydo bo'ldi. Ko'plab kakras siz ketdingiz. Ketmasimdan oldim. QWERTY yozyapti YouTube kanalimda savobchida o'qigandek. Savol. Jasminaning politsiya ushlab olgan dugonalariga nima bo'ldi? Ularning deport qilishdimi? Фамилия учти. Махмуд Амин Фарух Алишевич. Сумма сведения. 27021. Где родился? Узбекистан. Фамилия, имя, отчество? Закиров Тагнатович Шатоглов. Где родился? В Узбекистане. Фамилия? Мухсбек Гараджанов. Понятнее? Понятнее? Мухсбек Гараджанов, Мунджанов. Илья Золотбай Болот. Как? Илья Золотбай Болот. Киркетия. Ситуация болды. Біз қызлабынан, өзіміз дүгіналабынан топланып, қардайым, выходнойларды ресторанда отырамыз. Ақатланғаны бардық хамамыз, сағат өйтінен 11-дамы чықтық ресторандан. Үйге келім, мен оқылап қаппан. Телефонымға қарасам, сауат 4-да кеч құрым, беганын номерді телефон қылшап, көтермесін, бір екіметті өчіріп қойдым да, үшіншісі көтерім, алу десам, опа, мен Гүлейман, бізі дейді әділенің қап кетіп қалышты, деді. Немәге әдесам, түшінмей апан ұзымам, деді. Немәге түшінмей ап, бізі қой барды, деді. Зара білан бізі қой барды, Мадина білан Малахатты ұшап қалышты, деді. Немә бопты, немә сауапты, өзін-өзі ұшап кетті, подъезден ұшап кетті бізі, деді. Жоқ, десам, да, деді, кейін. Tonyotda ettalab men tanishlarimga iltimos qildim. Bilinglar-chi, chuzi situatsiya deb tanishlarimga, advokatlarga iltimos qildim, jo'natdim advokatlarni. Keyin boshqa kvartiraga bordim-da, bu yoqqa kelib turinglar, uyga bormay turinglar, bo'lmasam dedim, biror problema bo'lgandir. Qo'shnilar jalba qilganmiz, endi tushunmayapmiz. Keldi bir uyimga, Kamila bilan nima Zara keldi. Nima bo'pti desam, Malohat bitta dagestanis bola bilan tanishib qolgan, sevgi muhabbat qilib yurishgan. U qarochi biror narsa olasan deb 10 ming o'tkazib bergan kartasidan. Ikkinchi marta kelgan, yana 10 ming o'tkazib bergan. Keyin o'sha 10 mingga yozyaptimi? Desam, yo'q deydi, Malohat bilan intim munosabatlar bo'layotgan paytda Malohat videoga olyapti. U Dagestanis bola passiv ekan, ko'tini berar ekan, to'n qayib olib, sikilar meni dod faryod qilib. Qanchat qilib bermaganmi, nima qilib bermagan, xafa bo'lib qolib ketgan qarochi. Kelib sen meni kartamdan 80 ming o'tkazib olding deb Malohat bilan bir ikki marta urush qilgan. Yo'q, 80 mingni hali men bilganim yo'q.
Oşu 10 bin görüş böyle yaptım sam, ha dedi Gülü. Hani hiç strašno dedim, biraz biliyorum size dedim de. Advokatlarda cunattım, o zaman tanışlarımı cunattım Adilinege. Ki Adilinege barıp, razburka kılış yaptı. Uyağdan beni tanıştım telefon kılıp, Jasmin bir de 80 bin hakkıda kap git yaptı, yaptı. İyi dedim, kanaka 80 bin. Endi usulugasiga olgandir, buni требует qilgandir deb malohatga turibgani beringchi, malohatda obvinyaymi qilishyapti. Единственный qolganlarni hammasini qo'yib yuborgan. Siz hammasini dokumentalni, patentlari bor, hammasini dokumenti bor, registratsiya joy-joyida. Dokumentdan problema yo'q. So'gan kishi malohat. Da, ko'chada ushlagan, podyezdda, jalobxona, bordel deb chiqarib yuboribdi ham yo'q, unaqa emas. Keyin, короче, podyezdda ushlagan, olib ketishgan, zar gulilarni qo'yib yuborgan. Pasportlarını alıp koyduğunda Gülü'nün zararını koyu var. Yani, eteği kilaslar dedi. Dabroska. Kendi etkisi günü bile yapız. O bala oçinin stafkada oturuştum. Ben video vizifte durup ben. Adnavremen eşit durup ben oçinin stafkanı. Ben deyip ben malakat. Siz ogan mısınız? Bakır yapıp ben sledivitiyle eşit yaptı. O Rusça kapırsın de yaptı. Ben deyip ben tüy bırala denge. O plogan mısınız şundan sam? Yok opa o zotkiz bergen de yaptı. Menga ana o'qib ber, ko'proq qilib ber, zolotoy do'st qilib ber, uni qilib ber, buni qilib ber deb bergan o'zi deyapti-da. Endi u telefonida, maloqatda telefonida Adilinadagilar ko'rib qolgan parnuxasini. Tinatganini. Uni ustidan rosa kulishgan. U bola keyin qarshi ketib qoldi. Men aytayapman, seni 80 mingini 160 ming qilib qaytarib beramiz. Ol zayevleniyni, nima keragi borsam, hozir oladigan bo'lsam dedi, bu dedi chiqib dedi, parnuxam ham yo'qqa chiqarib boradi dedi. Yo'q, u chiqmasan, shu o'tirib turarsan dedi. Kim malohatni olib ketishib qoldi, Madinani sovchastik qiladi deb, потому что u uyimizga kela o'rgan ekan, domofon chol. Men bu haqida xabarim ham yo'q. Uylariga kela o'rgan ekan, kela o'rgan ekan, domofon chol. Ular tushib pastda urgan ekan undagi stanitsdan. Da, ikkovsi. Qaysi anaqalar bilan. Pastda samokatlar turadi-yu, o'shun bilan urgan ekan u xotinkalar borib ko'tini berib, yana ustidan zayevleniya ham yozib beribdi deng. Qaysi bit bilan borib men ko'timga siqtirgim kelmadi, vaqtim turib berdim, deb cho'choq turmadi deb yozib beribdi, qarang. Qulay bilan. Keyin men aytdim, "Malin dedim, sledstvo qilursin-chi" deb advokat nanimat qildik, platniy. U qiz bilan endi hozir sledstvo ketyapti. U qizni nimaga jo'natib yuborgan SIZOga, malohatni o'zini. Qolganlari hammasi joy-joyida, dokumentlari hammasi yaxshi, hammasi bu dedi. Hiç kanaka deportatsiya, unaqa сложный, prям трагический bir narsa bo'layotgani yo'q. Bu noto'g'ri, mana aytad, Moskvada bo'pti, bu Moskvada emas, Sankt-Peterburgda, Svechnoy periulok, dom 7da bo'lgan. Podyezdda, hech qanaqa jalablikda, hech kim tushib olgani yo'q. Bu nohaqdan hamma yoqqa tarqalib ketgan, hozir aeroportda biz Turkiyaga uchib ketyapmiz. Menga tashi gapirishyapti, biz deylik-ki, men olmay kelim, ну как? Выходной уикенд как прошло? Deydi. Какой уикенд, десам? Ну что там? Что проблем решили? Какой проблем? Я из Турции прилетел, десам. Меня қарап, рус бала, ол автобусда ахырда самолетке алып чыкканда автобусда отургызып алып кетади-ю. А жеттен бакырыпты ахырдан. Что вам путёвку сделали, что ли, менты? О чём ты говоришь? Деп тортышып кеттик, дича, иди нахуй деп. Этбар бермесе кеттим. Ошо видео чыкканнан кейин hammaga, hamma qizlar, hamma transseksuallarga televideniyada chiqdimi? Yo'q, gruppalarda. Politsiya xodimi kelib, ash podyezdda ushlagan politsiya xodimi dagistanlik ekan. U dagistanskiy pavlikka gruzit qilgan, undan o'zbeklarimiz birtasi ko'rganlar olgan, tarqatgan, boshqa pavliklarda chiqib ketgan, boshqa telegramlarda chiqib ketgan. Shunaqa bo'lib ketdi. Hech qanaqa u yerda jalablikka, bordel ichida ushlagani yo'q. U yerda 2 kishi yashardi xolos, Malohat bilan Kamila. Qolganlari kiyimlarini olib ketgani kelishdi, suvchayni tushib qolishdi. Prosta. Вот. А то всё, депорт қамалды. Hiç kim hiç kimni qamagan yo'q. Malohatni ham, malohatni ham hozir pulini qaytarib bersa, 24 kuni dekabrda sud bo'ladi. Pulini qaytarib bersa, потерпевшийді удовлетворить qilsa, ko'tini bergan. Endi ko'tini bermaydigan bo'ldi. Bittasini davoladik desak ham bo'laveradi. Bitta dagistanets. Yo'q, men hayron qolganim dagistanets. Как так? Qaysi bit bilan borib Adilinaga yozganiga hayron qoldim, ishonasizmi? Vaziyat mutxush. Qanaqa bet bilan borib yozadi. Yana 3 marta kelgan bir kunda. Qaytmas ekan-ku, qo'rqmas. Shuna qilib endi 24 kuni sud, xudo xolasa u pulini olib, men pretenziya ne imeyu deb yozib bersa, malohatni ham xudo xolasa qo'yib yuborishadi. Endi bilasiz, transseksualkaga men bilaman-da o'zim boshimdan o'tgan. Turmada o'tirish etib izdiyapsiz. Taksida ishlashda qiynalyapsizmi?
unda sizga ushbu xizmatlar foydali bo'ladi. Nega aynan ushbu xizmatlar sizga kerakligini batafsil hozir aytib o'taman. Sizda qanaqa haydovchilik guvohnomasi bo'lishidan qat'i nazar, siz Yandex'ga ulanib ishlashingiz mumkin. Ushbu taksoparkda esa do'stlar, xohlagan vaqtingizda o'z pullaringizni kartaga o'tkazib olishingiz mumkin. Savol-javoblar esa do'stlar 24/7 ga. Ya'ni dispetcherlar kunutun sizga xizmat ko'rsatishga tayyordir. Eng muhimi kam foiz va ishonchli taksopark. Ushbu taksopark orqali siz har qanday mashinangizni Yandex'ga ulashingiz mumkin. Ushbu taksoparkda qanday haydovchilik guvohnomalari ishlaydi? Rossiya, O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikiston, Armeniya, Turkmaniston, Ozarbayjon haydovchilik guvohnomalari bilan siz Yandex'ga ulanishingiz mumkin. Ваше водительское удостоверение прошло проверку. Batafsil ma'lumot uchun do'stlar quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling va o'z faoliyatingizni Yandex taksida davom ettiring. Turkiya borib kelgansiz. Toshkentda nima gaplar bo'ldi? Nechi kun bo'ldingiz? Toshkentda 4 kun bo'ldim. Как всегда, Kamol opa kutib oldi, shikarni kvartira olib qo'ygan ekan, opa jon, molodets. Даже borsam tapichkamdan pastelni belyogacha sochig'imgacha jasmin buni ishlatmaydi. Buni bunda yotmaydi, bu adializda yotmaydi deb hamma yo'q produktlarga chop qo'yib kutib oldi. Borib bir ikkita ishlarim bor edi o'zimni, asnomda ishlarimni bitirib, kvartiralarni gaplashib ko'rib keldim. Tak, mo'jallab kvartira olishga chaqirdi. Endi xudo xolasa martda naverna boraman. Martda borib ishlarimni 8-martga. Da. 3-larga ketaman dedi. 3-larga. O'zi ko'radi ham shekilli, men postoyanno sizni ko'raman dedi. Qarachi, men dugonam bilan borganman. Dugonamni pasporti yo'qolgan edi. Uteriya uteriya udostoverenie bilan ketdi va vatanga qaytish. Da, vazirashin. Vatanga qaytish bilan ketdi aeroportda. Endi bilasiz, O'zbekistonning aeroporti Toshkentga men birinchi marta uchishim. Samarqandga uchardim har doim, Toshkentga birinchi marta uchishmaydi. Har borgan sariz bot, har borganingiz. Harga borgan sarim atnashenie sovchem drugoye. Gullab yashnab ketgan O'zbekiston prem vobshe. Uchib keldik, aeroportdan tamojniy kontroldan, pasportniy kontroldan o'tyapmiz. Qarasam qovog'ini solib o'tirdi uyda bola. Hech kim yo'q ekan, yuring ashga boraylik dedim, oldiga o'tib pasportimni berib, maskam shunday desam, assalomu alaykum undan turib ketsa deydi hali bola. Turib ketdi, assalomu alaykum, yaxshimisiz, tuzimisiz? Yaxshi kiyib oldingizmi dedi, gaplashdik, so'rashdik. Keyin dugonamni orqamda 10 yil kelmagan ekanda O'zbekistonga. Men o'tib skameykada o'tirib turing, hozir dugoningizni o'tkazib yuboraman dedi, skameykada o'tiruvdim. Keyin meni yonimga chiqib aytyapti, tipa opa, dugoningizni dopros qilish kerak, потому что 10 yil kelmagan ekan, shunaqa shunaqa bo'lgan ekan deb turib, menga men buyerda kutib o'tirmayman, o'zingiz tushunasiz desam, ha xo'p, hozir shu yerda dopros qilamiz deb, birpasda dopros qilishib, men yaxshi ish qilib jo'natish, o'tkazish vardi. Ketdik shu bilan, chiqdik aeroportdan, hamma qo'lini ko'taraveradi, signal chalaveradi, o'tar mashinaga dedi. O'tdi-dasi deb o'tirib oldim. Sumlan ketdik, uyga aylandik, tosh bormagan joyimiz qolmadi. Baliq yegani yana chekkalarga chiqib ketdik, u chekkalarga mumkin emas edi menga chiqish. Baribir ham aylanib yuraverdim shaharma shahar. Lekin maza qilib keldim. O'zbekiston yildan yilga rivojlanib, hozir kelyapti, istoriya ko'rib qoldim, shuni ham aytib o'tay. Ruskiy turistlar ko'paygan sari ko'payib boryapti. Samarqand, Toshkentga borib, ruskiy uni moskvichlarni ko'rib, oyoqam mushab qoldim, ishonasizmi? Turist kundan kunga aytishliklar hammasi deyarli Toshkentda. Da. Do Shavkat Mirziyoyeva, anaqa turizm, videoga olish, bilasiz siz. Yo, videoga olishdan vaqt mumkinmi? Telefoningdan o'chir, mustaqillik maydonida yurish mumkin emas. O'zim boshimdan o'tgan-ku, telefoningni kavlab o'chirtirib rasmlarda. Hozir turistlar videolar smet qilib, hozir kelayotganimda yo'lda ko'rib qoldim. Bitta ruskiy qiz самый безопасный страна это Узбекистан деп айтып келди. Да, оғырлык жүдән һәм кам тим. И кызларга приставайт кылыш, унака нәрсәләр юк ки бездә, наоборот, юзын алып качады. Туристларга вот мен беләмен, дан ходымлары вот Орта Азияда ин хурмат белән муамала кыла дигән бу Узбекистанда булса кирәк, мехман килсә агар сразу белады, там адамгарчылык. И якында бер дустым белән сөхбәт булганда адамгарчылык юзасыдан дигән даже төшүнчә хам бар. Да. Это qonuniy urunda. Это уже Yemizga bir voqea aytib beray. Короче, biz nimaga tamojniy nima derdi? Baliq yegani bordik, короче. Uzoqdan, je Toshkentdan. Ha, tushundim, qaysidan undaligini. Keyin, короче, qaytib kelyapmiz baliqdan. GAI to'xtatdi. Kamol opa endi noto'g'ri joydan birib yubordi, GAI to'xtatdi. GAI Kamol opani tushirib olib, dokumentlarni tekshiryapti. Rasmingiz o'xshamayapti o'zingizga provizda. O'zgartirib oling desa, "A, bir narsa qildirganman-da" deb, hali pasport ushab
pastga qarayapti, men orqada o'tiribman, dugonam oldida o'tiribdi. Dugonamga qaraydi, pastga qaraydi, yana shtraf yozimga to'g'ri keladi, hozir tushuning, siz noto'g'ri joydan parvarot qilardingiz dedi. Yana qarayotdim, de kalam tiqib. Salom desam, shop pasport turib qochib ketsa deng. Qayishdi. Pasport turib yerib qo'yib qochdi, videoga chiqib ketmaydi. Yo'q, bo'lib deb o'yladim. Keyin ketdi, kulover bo'lib biz yo'l qo'ydik. Lekin takoy ba'zi bir odamlar ham bor. Taka pismiqcha siyomga qaladi. Da. Telefon ne qilib? Nima aytadi? Da. Kitasiga ham hisob qo'yadi. Shuni qo'qib ketdi, pasportini qo'liga ushlatdi, komlopan qochdi. Kulover bo'lib biz yo'l qo'yin kelyapti. Lekin Toshkentga borib mazza qilib keldim, realdan. Lekin Toshkentga borib semirib ketaman. Rahmat hammaga kattakon, u Instagramimdan ko'rdingiz-ku. Ovqat jun xuddi men ochman. Ovqat kelaveradi, podarkalar kelaveradi. Kamol opa dostavkada ishladi, mo'jizga aytdi. U yoqdan kosmetichskiy какие-то sredstva jo'natadi. Bu yoqdan kosmetichkalar tikilgan qo'lda ruchnoy работа jo'natadi, kiyim jo'natadi. Korobka nasibopa degan kosmetolog bor. Men nima och deb o'yladim, opam bechara. Ko'rsiz, bitta odam 25 kilolik korobkada tandir jo'natibdi ustidan nonlari bilan. Endi men uncha narsani yeyolmayman dedim. Har doim O'zbekistonga borganda qo'y so'yib tarqattiraman. Billa dedim, go'shtlarni ham tarqatib yuboringlar. Qiynalib qolgan oilalar bo'lsa deb Kamol opa iltimos qildim, tarqatishlar. Foydali reklama. Arab tilini oson o'rganmoqchimisiz? Buning yechimi bor do'stlar. Ushbu kitob orqali siz arab tili, ingliz tili, koreys tili va nemis tillarini mukammallashtirishingiz mumkin. Xotirani mustahkamlaydigan noodatiy lug'at kitobi. 30 ta mavzu 400 ta so'zdan tashkil topgan. O'zbekistonda yangilik. Til o'rganuvchi so'zlarni yodlab, crossworddan so'zlarni topib, xotirani 70-90% gacha so'zlar esda qolishini oshiradi. Yana mantiqiy rasm berilgan bo'lib, uni ichidan esa detalni topib, miyani 2.5 sharini ishga soladi. Bu esa do'stlar, xotirani mustahkamlashga yordam beradi. Agar ushbu kitob sizga qiziqarli bo'lsa, quyidagi saytlarga o'tib, buyurtma bering. Nima deb o'ylaysiz? Mana bu intervyudan keyin ko'plab publiklarda tarqadi. Da, sen yolg'onchisan, hammani g'iybatchisan. Ko'p mazda bo'l, tanho kishi aytdi-da. Da, потому что men gapirmasdim Iskandar aka. Endi jicha pul paydo bo'lgandan keyin odam o'zgarib olib tursigini ham ko'rsatib chiqmaydi-ku, to'g'rimi? Sal yig'ishtirib olish kerak-ku o'zini. Sen bo'qimga o'xshaysan, o'zini podpishiklarini, o'zbek xalqini bo'qimga o'xshaysan, bo'qim sassiq, bo'qim yegizdiraman deydimi? U biladi. Tuy publikni odamsan. Ko'pracha bilan ale papaxa dedi. Men o'zimni zvezda hisoblamayman, men oddiy odamman-da. Mening ishim yo'q, gapirsam gapiraveraman. Og'zimdan kelgan gapni. Nu sen publikni odamsan. Seni pachti plus 6 ko'radi. Rostdan-da? Da, kichkina bolalar ko'radi. Bir marta nimaga kirib ko'rsangiz, podpisiklarga kirib ko'rsangiz, podpiska tashlagan odamlar kichkina-kichkina qizchalar, bolalar, bo'qim yeysan, tursigini ko'rsatib kiyinayotgan videolari hamma anaqa qilib tashadi. Menga jo'natyapti, bortinglar gapirmaysizlarmi? Chu za figniya, o'zidan nima yasab olgan deb katta-katta xotinlar yozyapti. Lekin men kuzatmaganman, imeda tabi ni podpisan postoyanno ko'rib yurmaganman. U boshlanganda, po'moyim de, 2-1 yil mammanlik yo'q edi. Men bilaman, shu kepka kiyib anaqa qilib. Da, boshlanganda. Ayolligini. Men bu narsaga hayron qoldim. Men buni anchadan beri taniyman-da. Obshiy znakomiylarimiz juda ham ko'p. Keyin videolar qo'yganingizda o'zlari tushunib oladi. Obshiy tanishlarimiz juda ham ko'p. Mendan ayol edi. Qanday qilib o'zidan erkak yasab oldi, hayron qolaman. Oldin yurishini ko'rsangiz, shunaqa edi. Ayol opaydi. Qanday qilib bu erkak bo'lib qoldi, hayronman. Rostdan g'irt. Mana ko'rsangiz ko'chada men sizga ko'p screen qilib qo'yganman, yozganlarni. Meni o'rtog'i bo'lardi, ikkalasi birga to'rt pishirib sotishardi. U paytda ayol edi. Ko'rsangiz, nejnejshiy ayol. Yuzimga oy, voy deb gapirardi. Ha, to'rt pishirib sotardi. Ha, oldin yoshligida. Men hozir balog'at yo'liga yetmagan ham menimcha, yo'q. Yetib bo'lgan. O'man. Yo, ya'ni oldi savdo bilan shug'ullangan. Men o'tgan safar aytdim, korochi, tipa Toshkentda birorta chiroyli bola, chet elda birorta angliski yozik uchitsa spetsialno, чтобы bo'qitib o'tdi emasdan, u yoqlarda chetlarda yeyman endi, ko'tim ochilib ketyapti deb, angliski o'rganyapti, chet elga chiqyapti, nima uchun? Чтобы это уже boshlanyapti ko't ochilish. Shuning uchun sal chekkaroqlardan
Varını hayran kalaman. O daş dakazat ki, dakazat ki bu üçün gereği yok. Amerika'ya borganda görgen misiniz? Gay lesbiyankalar gibi de toktap, videolarını, istoriye koyup koyup udalit kılıp yürgen. Bunu büf şey yigiti Cahangir degen bala bugen. Cahangir bugen sevgi muhabbet, öylemen Allah. Yigiti degen de. Böyle yaşayan adam da yigiti dedi ki sevgi muhabbet. Siz ne kadar mesela düşünmeyiz bizi futbolunu kamandanlar salarını. Kala bahsiz oydan. Böyle yaşayıp yürse, yani böyle uçraşıp yürse, sevdan yakabırsa yigiti deyilat. Yigiti bu yürgen, Cahangir degen bala. Tolgan gününü kanakadır cayda atmiçet kıletken de kalk. Mega bunlar sana, mega planet mi? Qanaqadir joyda tug'ilganki qilib bergan ekan. Primoy efir açıp qo'yib tug'ilganki qilayotganda geylar yozgan, Jahongir akam bilan baxtli bo'ling, baxtli bo'ling deb yozishgan. Bu risk efirni o'chirib, udalit qilib, hamma yoqdan zapis qilganlarda biror joyga vichirinkaga kelsa, hamman telefonni o'chirtirar ekan, gey vichirinkalarga kelsa. Hamman telefonni o'chirtirib, olib qo'yib, keyin borar ekan to'lka. Keyin undan keyin bitta bolasi ham bor ekan, yigiti mashina olib bergan ekan u bolaga. Mashina olib berib, muhabbat shunaqa, geylarning muhabbati yomon Iskandar ekan. Qimmat. Da, keyin endi menga ayvo olib beralmay, aldab ham chuzib yuribmiz millat. Bugungi aytiladigan tema u aytayaptiki, menga protiv ничего, ничего нет у него, доказать даже не может. Bitta bola bor, короче. Ismlarini keyin yozib qo'yamiz. Bir de bala var karıcı, o bala hazır Angliyada okuyordu, 15. günü kegen. Özbekistan'a. 15. günü kegen, yana Svidaniye bugün, yana çoçapur çıpur, mensiz sivaman, çoçak istiqin. Şuna kadar sala bugün, bana ayda 15'e de uçup geldi o bala. Spesialle şu bala uçuraşı için. O bala bilen, o bala ait bir etken gaplardım diye eşitip çıksız. Show biznesimizde judayam o balanı sevgan erkeklerimiz köpeken. İş yaptı. O bala bilan gaplaşıp galasavoyları bor. O bala... O bala menge aitme yaptı. Men agentlarım gantibir yaptı. Men agentlarım telegram grupa ekirip, onlar menge zapis kılıp taşaş yaptı. Billa spor zalga ketetken videoları bor. Menzge taşa veraman keyin. O bala men Instagram'ımı topup, menge yozge. Ozod. Keyin yozgan shu bilan tayotganmiz. Bo'ldi. Da. O'zi kelib, keyin men chiqqan zalga, men chiqqan zaldan abonement olib, na ushitga chiqqan. Manda videosi bor edi bizni birga ketayotganimiz aytgancha. Az toxtab turildi. Az toxtab turildi. Sayt mı bu? Yok. Olmadım mı? Ne oldu ya? O proste ketotken. U bola, karoçi u bola, oke zalga çık, men zalga çık, oke, oşe, oşe birmette bu genimizden ki, slişkin u bola anaqa ekan de, nima deydi, tipa, bo'ldi u bilan yotdi degani u sevdim oldum ge anaqa endi yoshku da o'shunaqa bo'lib menga umid bermang meni unaqa qiynamang unaqa degan menga ikkinchi marta keyin ko'rishgan shundoq zalga borganimizda men aytgan men prosta shu bir seks uchun ko'rishganmiz xolos u anaqa qilganda xafa bo'ldi topdim hozir ko'rsataman sizlarga tak ekranda ulashiya o'zimizniki shu faqat o'zimizniki faqat erkakcha anaqa qilmanglar xo'p skrin qilmanglar yo'q mendan xijolat bo'lmasangiz bo'ladi men sizdan ham chestniy odamman ko'nglingiz to'q bo'lsin tim bo'lin normal muomalasiz bizga normal ko'rinib qolmasiz siz bilan translyatsiya ketyaptimi yo'q Ye. Hozir. Yoqmagansiz qol. Hozir. Endi? Yoqildi. Yoqildimi? Ochqani? Ko'rasizlar. Aha.
Ertalab zalga ketar ekan, sochingiz bo'lmasa. Kimga? Bekor. Bekor pap. Xullas, o'shanda shunaqa anaqa ikkinchi marta ko'rishganimizda, keyin anaqa men senga umid bermay, meni qo'yib yuboring, agar meni sevmasangiz deb men shunaqalar deb aytdim menga. Sevish xohlar ekan bo'ldi. Yo'q, qo'ring hamisi sevish bin. Yo, zo'r bola, zo'r bola ekan. Haqiqatan ham prosta u bolani sevgi, mana bu mehrga anaqa ekanda muhtoj ekan. Men aytganman, men aytganman to'g'ri, ozod bizni men unaqa kechan toqatim yo'q, chunki men oilaliman. Shu shu bilan keyin gaplashmay qo'ygan, blok qilib yuborgan men ham keyin qaytib. O'x bolada u shu. Na. Keyin keyin men o'rtog'im bilan o'tirganimda, boshqa o'rtog'im bilan, короче, anaqa u ham bittagi skriptning vashi skriptning yuradi temada unga yozib yurgan. Короче, agar bitta normalniy bola bo'lsa, o'sha normalniy bola bilan yuradi bu. Chunki bu ana bitta odam bilan yurishi yaxshi. Kim baribir davriyasi bo'lmagandan keyin, конечно, yuribdi. Tim bo'li mana oxirgi paytlar mana gaplar chiqib ketdi. Trusik, Prusik futbolni komanda tam. Asad Algod. Asad Albo, ay, o'ldirdi. Sevgi muhab. Nima dedi? Nasha prinsessa Lil Xurramov dedi. Asad. Men futbol komandamdan. Prinsessa desa, men biror ayol kishini aytadimi deb o'tiribman-da. Men yorib qo'ydim keyin Lil Xurramov deb. Eh, Radik. Nima ahvol bu? Sizmakka. Tunch musullar, charchamaya musullar. Sochmi bu sharshara, shabbodam mı? Bu basharez mushi yalab ketganmi? Qora-qora dog'lar. Ya, ugri ekanda. Nima qiling, kanalga qo'yib, kanalga men yuzimni buzib tashlayapti. Kanalga bezib ketdi. Radik, men sizga bitta, короче, bitta Instagramingiz bormi? Nimaga? Radik sizning kontaktingizda shanba kuni anaqa yozgan pilingizga, piling degan narsangizga yozdirmoqchiman. O'zingizni ishlab chiqargan pilingiz bor ekan, deng. $50. Kim Lil u bolaga sevgi muhabbat izhor qilgan? Men siz bilan atnashayni yaqinmoqchiman. U bolaning oilasi bor, xotin bola chaqasi bor. U aytganki, meni xotin bola chaqam bor, uni qatnashinga qila olmayman. Uchrashib turamiz desiz, nima u mashhurmi yoki, chiroyli bola, simpatichni. Ularga farqi yo'q. Simpatichni cho'choq katta bo'lsa bo'ldi. Da. Yaxshi ham basharamiz xuniga edi. Ularga farqi yo'q, simpatichni bola. Men sizga aytayapman-ku, Lil Xurramov chiroyli bola Toshkentda birorta paydo bo'lsa, obязательно yozadi. Hozir yozmay qo'ydi, конечно, ko'tini ochganimdan keyin. Obязательно yozadi, like bosadi. Даже uzoqqa bormaymiz. Men sizga ham o'tayinlab qo'yganman. Gay porno aktyorlarga hammasiga podpiska tashab chiqqan. Dami naxir. Men sizga tashab beraman hammasini. Men gapirdim o'sha Instagramda. Instagramda istoriya qo'ydim, o'sha kuni stranitsasini yopib qo'ydi. O'sha minutda yoq. Na? Hamma gay aktyorlarga, geylarga birorta mana Instagramda kirsangiz flag turadi-ku, geylarni flagi. Ashlarni kirib ko'ring-da, Lildi anaqasi like bor hammasida. Hamma joyda like qo'yib chiqqan bolalarga, chiroyli bolalarga. O'sha narsa bor. Menda bor, podpiskasidagi bolalar ham bor. Hamma podpiskasidagi screen qilib qo'yganman. Hamma gey aktyorlarni biz endi obshiy futbolni komandadan biz bilamiz-ku kim gey, kim emas. Hammasiga podpiska tashab chiqqan. Yo'q, yetti dakazat qilishdi ham hojat yo'q Iskandar aka. Ko't berar, ko'ti g'or. Vso. Qarang-da, bir nechta savollarda ham nimaga aynan o'sha chiqib keldi, nima tipa undan boshqa yo'qmi degan boshqalar ham bor. Aytayapman-ku, bu nas turetskiy serial. Kajdiy raz novoye budut. Не переживайте. Просто men
faktsiz gapira olmayman. Lekin bunga fakt yig'ishni hojat yo'q dugonam. Bitta bo'g'ida, bitta balotada qaynaymiz. Bu haqida men hamma yo'qni bilaman. Endi yangilari chiqib kelyapti hozir. Yangilari juda ham yaniga intervyuga ikkita yangi svejisi bo'ladi. Ruxsat olsang bo'ldi unga. Bu böyle iki minutta bollar bile biziz iş başlıyor. Yaşam otobolarımızı bilmeyen bu ki. Hani küçük bir tane de var ki. Gerçi bollar ideyanı, koyanı, cinnisi. Reis boyu utamış sokaklaşı uğurganımız. Böyle tamamı vakti utip gitti. Oynayın da ura biz ne ki? Oynayın da ura biz ne ki? İyuu! Bana ver ağa cerengde, kervan indi biz ne ki? Oydan gülün dostları, devran indi biz ne ki? Bazı bir kişiler yazdı tam. Siz bilan oldin Lili Xuram bu tanish bo'lganmi? Yo, biz hech qachon birga biror joyda uchrashmaganmiz, gaplashmaganmiz, hech qachon. Bitta tema, Iskandar aka meni menga Instagramga yozgani qo'rqishar ekan, kecha gaplashib qoldik. Kim? Hamma qo'rqar ekan, men оказывается, hammani Instagramga rasmini qo'yib chiqarib yubormishman. Men umrim bino bo'lib birorta daje konflikt bo'lsa ham, naborot menga translar, ana bola mana qilyapti, uni bola buni qilyapti, mana qilyapti, rasmini chiqarib oling deb yozsa ham aytaman. Nima men birovning hayotiga aralashaman. Men chiqaraman kimi? Vat o'zimizda haliga hali o'zi manaqada, o'zini manaqa tutadiganlarni hali mullakalarni chiqarishi mumkin. Normal videosi bu, da. Oddiy bolalar men nima chiqaraman? Nima menga yomonlik qildi? Biror marta men shuncha yil yashagan bo'lsam Instagramda birortasini mana u ko't, mana u gay pider deb chiqarmaganman. Bittasini chiqarganman. Unda ham ana bechora qizni pulini o'g'irlab ketganda Abror degan bolani chiqarganman. Bilar o'zimizni yonimda 7 yil yurib, tam yordam berib yurgan bola meni dugonam aldab pulini olib, mashina olib qochib ketgan. Ahror Abror degan bola. O'shani chiqarganman xolos umrimda-da, o'tdi shu bola. Mutxush. Topildimi keyin o'tib pulni qaytardim. Bilmadim, keyin o'chirib tashlang, opa o'chirib tashlang, bu qiz iltimos qildi, keyin o'chirib tashladim. Значит, maqsad bu erishilgan, maqsadga erishilgan. Assalomu alaykum do'stlar, Technoz internet magazinimizga iPhone XR telefonlarimiz keldi, 15 Pro korpusida. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol Technoz internet magazinidan zakaz qilishlari mumkin. Dostavka rasmiy hamma shaharga bepulni bo'ladi. Telefonga keladigan bo'lsa, do'stlar, akkumulyator yo'mqislari 100 bo'ladi, xotirasi 128 GB. Yemalo zakaz qilishlari mumkin yoki shu WhatsApp nomerlarga yoki Technoz internet magazinimizga kirib zakaz qilishlari mumkin. Tarafdorlar masalasida imni o'sha Lili Xurramni bilmagan insonlar ilidan daje bilgan bo'lsa ham da'vat qilib chiqishni boshladi. Da. Mat это там ЛГБТ там ультраш кирай суш кирай ано исмин айтмайлар гапроилар деп. Вот ошондой инсонлар улар нима үчүн ушбу холатка этироз кайсыдыр маанада этироз билдирди деп ойлойсуз? Сабап биз интервьюбуз көргөнбүз шоу-шоу болуп кетти хамма жакка. Ау акамыз сокалын бояп, макияжды кылып, ботоксты бастырып бетиге чыгып кошулуш керек ки, бу нерсе деш керек ки, ошо интрига расследованиялардын арасында хотя бы унун гапын бир орто адам эшитишти башлайды. Менде вот интервью алган киши болуп туруп, типа кайсы күрдө мен ушу атам азгыра сокуш эшиттим и плюс сокуш кайтардым. И канча сокуш болсо шунча кайтараман, яна бир бар айтай. Менде эки кыл İki yıl düşündüm bunu. Liba statistika boyunca ançadan birinci kim bilen uruşken yoktu. Bu adam stabilne kimdir bilen uruşturuş gerek. Tıkı kız böyle de buladı ki tıkı beşinli sikiş hoklu diyor. Ot kudu şuanda. Nidayop. Da, nidayop ne? Toçna. Вот, stabilne kimdir bilen tartışturuş gerek. Lekin kuplap kişiler unga ну нахрен с ним дейді. Алетса вале дейді, валетса але дейді. Манда ikkita версия бар. Либо шу статистика өлді, не с кем болды, да? Ешкім не интересно стало. Ну ikkinchisi undan ham более аргументлирок. Qachonki, вот man boshqa с уважением ўша динга яқин и динни динга чақирадиган кишилар с уважением атнашуз. Вот ҳурматим чексиз. И boshqa kishilarni men ko'rmadimki,
aralashib chiqqan. Mana shu temada. Ha ha ha. Vakrug bu tema. U kavo shto balit to i govorit Iskandar aka. Da. Yo'q, samy qizim. Kimda nima og'risa, o'shani gapiradiganda edi. Da, to'ppa to'g'ri. Menimcha, vot shu storiyalaringizni ham ko'rib qoldim. Ikkinchi argument bo'li ubeditelni. Bo'li ubeditelni, da. И nimaga? Chunki вроде бы o'zini tam yaxshi inson, vot kasbi emas. Именно YouTube ijodidagi bo'ladigan narsasi, on satisfied qilmaydi. Nimaga? Chunki uchala xotinini ham taniyman. Ikkinchisi bilan ham suhbat bo'lganda, men bir narsani tushunib yetdimki, shu ton немножко больной ублюдок. Да, да. Это уже понятно было. Больной ублюдок bo'lmasa, men transseksual Moskvada yashaydigan, men o'qitgan olib boradim, o'ylab ko'ring. Podpishchigim yozyapti. Og'zini yopsin, og'zini yop ber deb Chorniy magiyaga boribdi. O'qityapti ekan. Unaqa narsalar qilib yurar ekan. Qanday qilib biz bunga ishonamiz endi bu mulla deb. Meni o'qityapti ekan. Men o'zi shayton bo'lsam deyman. Menga ta'sir qiladi buni o'qiganlar. Ya'ni meni podpishchigim yozyapti. Menga shu odam obrashatsiya qilyapti. Sen o'qib ber deyapti. Chorniy magiya qil. Mogilniy pisokka o'qi. Qabristonni qumiga o'qi debdi. Meni jodu bilan shu. Jodu bilan. Endi undan gap ochilganda hech bolani bilmaydi deb o'ylaydi-da bu meni. Meni Instagramim shunaqa informatsiya keltiradiki, bir marta birorta odamni gapirib chiqsam, tug'ilgan yili, sikishgan joyi, qancha tiqilgan spermasi, qayerga tomgan, nima bo'lgan, hammasini polnosti videolar, faktlar bilan jo'natishadi. 2018-yili uyda usta ishlagan. Uyda usta ishlaganda ustalar 3 oymikan ishlagan paytda ovqatlangani ko'chaga chiqishgan. Qaytib kelsa, bitta shogirdi bilan kichkina bilan o'pishib turgan ekan. Ushlashib olgan. Короче. Keyin aytyapti, biz 3 oy ishlagan bo'lsak, bu odamni biror marta tahorat qilib chiqib namoz o'qiganini ko'rganimiz yo'q deydi. Biror marta ko'rganimiz yo'q, to'lga to'n qayib olib video ko'ribdi, o'sha qilib o'tiradi, telefonda kablab deydi. Men fakt bo'lmasa, birorta informatsiya bo'lmasa, hech qachon gapirmayman-da. Yo, nima kerak bor senga? Bu gapirgin kelsa, anu xalqqa yordam ber. Biror marta ko'rganim shu odamni qo'y so'yib birortasiga tarqatayotganini ko'rganim yo'q. Yaxshilik qil, sen domlan degan noming bor-ku. Ko't meni bo'pti, men shayton ekanman. Xo'p, menga ukazovat qilavermaga deb shayton deb. Bor ishingni qil. Men qayerda, sen qayerda? Sen O'zbekistonda yashaysan, men Rossiyada. To'g'rimi? Да, по-моему, у ахыда еще батапсули, еще кейн рогалеге булар. Тошкинге бордингез. Зубочистка, яни Амирхон булан. Учрачтингез мэ? Амирхон менге прямой эфир очып, отырып панге плашып халк булан. Узбекистанге учып кепсіз. Хамма мені мехмонге чакырса. Уйымызге келин, аям яхш курат сізі, ойлави курам сізі, келин, келин. Интервью нумай кам кіляпсылар, купрак кілейлар, хар дойм күтіп отырамыз. Яз япты, одновременно Амирхон менге яз япты кірп алып. Скаман, қайырдасан, адресин таша, скаман, сояман сені, халқ көрсін, біте герой чыққанды көрсін, тім мен яз япты. Мен оңға айтепа, Амирхон, өзіні көрсатма. Mana meni stranitsam kirib nomer telefoningni yozib qo'y, ili adresingni yozib qo'y, uchrashamiz dedim. Xo'p, dedi, chiqdim efirdan, yo'q. Yo'q bo'lib ketgan. Ketishimga 5 soat, vot uchib ketishimga 5 soat qolgan paytda lichkamga yozibdi, men aytayapman-ku, sizni topa olmayapman men Instagramdan. U menga yozibdi-da, sразу screen qilib stranitsiyaga qo'yib qo'yibdi. Ana, yetkizinglar, nimaga javob bermayapti? Geroy edi-ku, unaqa buni edi-ku. Yetkizinglar, yetkizinglar deb yozyapti. Hamma menga tashab yotdi. Dusha kirib chiqqanimcha u shov-shu, Instagramda pismo ko'payib ketgan. Javob bermayapti, telefonni yozmayapti. Shunday ochdim-da, ssilkasiga kirib qarab yozgan ekan, qanisan, adresi, nomerini yoz debdi. Men aytayapman. Endi adresni bilmayman-ku men tushuntirgandek aytdim pajarniyni to'g'risidagi uy manaqa videoga olib jo'natyapman. Mana men maytda yashayapman. Ke ko'rishamiz, ato meni skora uchib ketishim kerak. Da hozir boraman, so'yaman, telegramini nikini tasha, nikini tashadim. Men deb hozir senga rossiyskiy nomerni yozsam, seni ahling pas. Ahling yetmaydi meni topishga telegramdan. Deganim ishonmasdan nomerimni so'rab yotibdi.
Мен деп, сен номерин бир мен мисте положение жонатаман. Бермей апты номерини. Бермей апты, жанжаллашып апты, онайын сыкканман, уна кыламан. Мен дедим, сен эркек кишисин, сенге жича гурур болса ям дедим, мен онайынды раким коюп сыкканман. Сурап алган илтимас келип деппан. Десем анам кесал больницада ятыпты, бара алмайман азыр деди. Я бле. Мана перепискалар бар, полностью скрин кылып ташап беремен сизге. Язганларым. Ким ади? Мен деп Амирхан. Kim? Sen beni soyaman dedin ki o. Soyup taşıyma hiç kimin koldan kimeye bulsa ben seni soyaman degen de insan o piyariydi dedi. Hafa boğma dedi. İltimas uzur. Hafa boğma bu piyariydi. Ben seni bulan onaka yaman anakam yok. Dava normal ne temal akılıp çıkarıyordu dedi. Beni bana o maşa kalaşa cazur pasurlarına koşma dedim. Ben onaka detski satke takatım yok. Beni arlaştım onaka narsalarına. Kon şimdi kayıp üçün bilet. Miyat yapman onu İskender eken, takoy loh miyat yapman. Yurt Türkiye'de aylanıp gelmemiz, mizge bilet alıyoruz, zop hot diye. Vay sükem bile. Bana kursu tamam mizge bir piskan. Vay gandım. Hazcic işlerim var, onun balinsada çıksın balinsadan, bile ki tamız diye. Vay gandım, o var bile, aydın bile, sikta şansın. Şunu karayım ona, azdan boğ diye gibi attı, koyayım. Vay sükem gandım, Amirhan bile. Ondan am kızıgı, min типа монстр таниса yozyapti типа biz ham O'zbekistonga boryapmiz uchrashamiz u chiqmas ekan hech yoqqa asha jasur bilan piar qilyapti-ku billa yashashar ekan jasur menga video olib jo'natyapti ana video kamerada chiqib ketayotgani bor-u ana Amirxon siz oldingizga chiqib ketyapti deb ko'chaga chiqib olib men onam kasal bolnitsaga borishim kerak deydi eti konchinli detski sad da jonga deydi ayniqsa mashasi Господи, паранч да юрган. Ахёмику, көйүнү мени жокузду көрсөм мен. Пиздец. И халкка ям кызык мен кече да опрос койдум да. Шу силерге кызыкмы? Шуну көрүш кызыкмы десем, 80% жок, но 20% бар кызык экен да. Көрүп отуруш. Зириккен адамлар. Энди кышта пахта-пахта жок, тарыз кооне киши жок. Үйдө отуруп аябыз машан томжо кылып отурушар экен да. Emir klub hakkında gapirib o'tdik-ku siz aytgan safar aytdim ki gay klub. Men gapirganimdan keyin O'zbekistonga chiqarib siz bilasizmi qaysi paytda menga nimangiz yozyapti? Adminiz yozyapti. Biz YouTube'ga qo'ydik. Men samolyotda o'tiribman. Buga qo'ymay turing deb yozgiz bet qilmadi uchib ketdi samolyot. Borsam o'sha kuni Emirga amon kepti. Yop. Shundan beri dedi amon kelib yoptirtiryapti bizni dedi. Yo'q. Bilishmas ekan mish o'ti geylar tusovga qilishadi. Ya endi nomi to'g'ri kelmaydi-da. Na. Amir. Bu yerda amirlar o'tirish kerak. A u yerda amirlar. Amini egalar. Bilasiz. Yuzingiz. Sayda kosmetolog O'zbekistonga borib, Andijonga borib, meni onamning qabrini videoga olib, tam ko'pchilik gapirib tashabdi, tipa shuncha pul topar ekan, tosh qo'ymaydimi? Anaqa qilmaydim, buna qilmaydim. Endi men u yoqqa borishim juda ham uzoqda. I meni gaplashadigan odamim yo'q, opam. Yedinsin opam gaplashadigan o'lib ketgan. Endi birortasiga ayta olmayman-da, qo'yib beringlar deb. Nakonetsa shu ishni qildim, topdim oxiri. Kamol opam ming bor shukr shu Kamol opa bilan tanishganimga. Kamol opa organizovat qilib, katta tosh zakaz qilib, qo'ydirib, nomi yo'q bo'lib ketmasin deb уже 40 yil bo'ldi. O'shanga qo'ydirib shuni наконец-то договориться qildi, ya'ni haftaga qo'yishadi уже tosh. Taxallus haqida so'rabdi, biz kelishdik uni boshqaligi vaqtda. So'ragan ayb yo'q. Jasmin opa green green ha bilasiz ketib boshqa yoz kerak. Da green 71 haqida aytdi bu boshqa. Sochiga borganimizda o'zimni sochim dedi 70 santimetr bo'lib qoluvdi. Meni ko'tim qichiydi bilasizmi? Har doim sochim o'tganda ko'tim qichiydi bilak. Sochimni bo'yayman deb o'zim uyda attenkani yechadigan smivka oldim. Bo'yadim sochim sal koreshnevoy bo'lib qoldi. Bitta tipa top stilist o'rtog'im bor edi. O'tgan safar men bilan Toshkentga borgandi. Men kesiz bo'yab qo'yaman, shikarni qilib beraman. Sochingiz go'zal bo'ladi, men uxajivat qilishni bilaman. Xo'p deb borib, sochimni bo'yatib,
uyga kelib shunday yotib boshimni ko'tarsam yarim sochim podushkada da. Kal bo'lib qolsam deng to'kilib. Hech qachon bo'yamaylar sochni umuman vobshe. Lisi bo'larkan. Sabrina so'rayapti. Biror marta sizga ili dugonalaringizga taklif bo'lganmi? Mashhur xotini, oilasi, farzandlari bor shaxslardan. A bizga kimlar ayollar? Xotini, bola chaqasi bor. Ye, bitta tema. Muniza opamiz endi gapiraylik. O'tkazsa bir gapirmadim. Keling. Rossa shuni gapiraman deb yomonlashmas. Prostada endi İskandar aka, vot men shu sferada ishlaganim, shu sferada transseksual, gomoseksualistlar ichida yurib, hali katta-katta odamlar bilan gaplashaman deb men ham. Bu yerdagi katta-katta odamlar keladi, boy odam izvrashchenits bo'ladi, bilasizmi? Ну да, chunki boy odam xohlagan men Munis qaytdi, top modellar qaytdi-da, Amerikadan shunaqa milliarder bo'lsa, любой top modelga uylanib oladi. Munizopamiz zilikoni ko'tib uylanmaydi-yu. To'g'rimi? Erim boy, mancha pul ishlatdi, ancha ishlatdi, men uchun O'zbekistonga ko'chib keldi, deyapti-yu Munizopa. Rossiya bilan ko'radigani meni. Ya, men darhol qaysidir ma'noda o'zimga o'zim so'z beruvdim, shu Munizopa vot o'ylaylik tam. Yo, gapirish emas, prosta ketay, ilib ketaylik. Omada gap. Da. Omada gap. Boy odam izvrashchenits bo'ladi. U anaqa boy odamdan normalni er chiqmaydi. Потому что miyasida har xil narsalar yuradi. Ayol haligi boy odam ayollarni ko'p ko'rganidan izvrashcheniyaga уже подключиться qiladi. Там oyoq yalashgan, turshik tildashgan. Kopraga, золотой дождь. Ko'p. O'shanga men o'zim lichna anladim. O'sha odam boshida hech bola qilmasdi, uzoqda o'tirgizib qo'yib, kim bilan bo'lgansan, nima bo'lgan? Qilib o'tirardi. Endi davay deb yotib olyapti. Kundan kunga izvrashchenniya bo'lishi kim u odam? Menmi kerak bo'lsa, u Naomi Kimballarni chaqiradi. Puli milliarderda. Boy odam hech qachon normalni er bo'lmaydi-da. O'shani aytib tushuntirib o'tmoqchiman, shu hech ham ishongim kelmayapti shu odam mahlincha pul ishlatganiga. Ko'chirita kimlarni aytib o'tay? QWERTY, QWERTY hozir. QWERTY ishi yozyapti. Hozir oxirida kulminatsion momentda oxiriga qoldiraylik. QWERTY yozyapti. QWERTYga rahmat, savollarni chotki-chotki qilib yozgan. Savol: Jasmina tug'ilgan uyda hozir kimlar yashayapti? Jasminani ham u uyga haqqi bor-ku. Men meros sifatida sud orqali u yerni qismini tortib olmaydilarmi? Imushisto masalasida. Men 2001-yil uyimizdan Toshkentga ketgan paytimda dadam alkash edi, bilasizmi? Ichib olib ko'chada daydib, uyda bor narsani kastrulka, onamdan keyin ichkilikka вообще berilib ketdi. Uyimizni bir chekkadan sotishni boshlagan. Kusok-kusok-kusok-kusok qilib qo'shnilarga ikki tomonga qilib, sotilgan molxonani ikkiga bo'lib sotgan. Keyin agarotga o'tgan, birovga agarotni bir yilga berib yuborgan, sotib yuborgan, tam ishlatgani. Birovlar kelib qovun torg'izib ekishib, tam agarotimiz katta edi. Tam kartoshka ekishib, pomidor ekishib, bizni haqqimiz yo'q deyishgan. O'sha paytda ketgan paytimda dadam opalarim bilan, opalarim endi hammasi turmushga chiqib ketgan, men bitta o'zim. Akam uylanib, ro'zg'or modelni qilib bering deb janjal qilib yotgan, bo'lmasa akam 7 yot begona bizga. O'g'i edi endi, onami bolasi, dadam bolasi emas. Yo'q. Onam bolasi, nima katta opam, ikkinchi opam, akam ular o'g'ay menga. Onam bilan kelishgan. Biz ikkita kichkina opam o'lib ketdi ikkosi ham. Men boshqa bitta ota, bitta onadanmiz. Meni radnoylarim yo'q u jon. Yo'q, vot bitta ota, bitta onadan tug'ilganlar yo'q, o'lib ketishdi. Vot mana Xudo rahmatli, vot qabriga borgan ona, u sizni radnoy onangiz. Da, radnoy onam. O'sha onangiz bilan dadangiz bilan farzand siz? Siz men ikkita opam. İkkita opangiz. Da, o'tib ketdi ikkosi. Ular ular onam bilan kelishgan. Endi onam bilan kelishgan takoy situatsiya bo'lgan, podrobno aytib bersam, onam Qirg'izistonlik. 13 yoshda u onam ham o'g'ay onani qo'lida katta bo'lgan. 13 yoshda majburlab erga berish yuborgan. 13 yoshda majburlab erga berish yuborgan. Bu nechinchi yillar ko'p? Bo'lmaymi u vaqtlar o'zi 50 oy 60 nechinchi yillar ham.
U paytda erga berib yuborgan majburlab 13 yoshda erga tekkan, 3 ta farzandli bo'lgandan keyin eri alkash qattiq urardi ekan, qo'lini sindirib qo'ygan qo'lidagi bolasi bilan, kichkina Gullolapon bilan qo'lida bolasi bilan uyga qochib kelgan qaytib otasini kelgan. Otasinikida o'gay ona uyga kirgizdirmagan, tapchandan joy qilib bergan, qarochi ko'chada. Sovuqda ko'chada tapchanda yotishardi. Qirg'iston qayerda oshmi? Oshda. Qirg'iston osha tapchanda yotishardi ekan, adyal tayiga kirishib katta opam, kichkina opam muhojirat qilguncha onam Qirg'izistondan makka olib kelib, marhamatga olib kelib sotib, raznitsasiga uyga produkt qilib olib kelib boqardi ekan bolalarini. Ana o'gay onasi uyda ichiga kirgizdirmasdi ekan. Dadam u paytda kino qo'yardi. Ki ana gruzovoy mashina bo'ladi-ku. Da, gruzovoy mashinada orqasini ochib devorga kino qo'yardi ekan. O'shga borib, shundan qatnab yurardi ekan. Onam bir kun avtobusga kech qolib ketib, ostanovkada qolib ketib, bolalarim ko'chada deb perejvat qilib yig'lab o'tirsa, dadam kelib qolib to'xtagan. Keyin Qirg'izistonga ketishgan bo'lgan kinoga kakras. U paytda bilasiz, avtobusda 8 gacha yurardi xolos. Keyin yo'lda gaplashib ketib qolib, onam og'ir qalbiga to'lib ketib, dadamga jalba qilgan. Shunaqa bo'layapti, mana shunaqa bo'lib qoldi bolalarim bilan. Nimada yotibmiz, unaqa bunaqa deb. Dadam keyin produktlarni olib kirib berganda, xohlasangiz menizga uylanaman, olib ketaman degan. Onam bu sirozi rozi bo'lgan, qarochi. Qil bolalarini ko'rib ahvolini, hali cho'q tugasa, endi kichkina bolalar yoqolmaydi-yu. Rozi bo'lib, qarochi turmush qurishib, marhamatga olib ketgan onamni. Olib ketib, shu birga yashashib, keyin marhamatdagi dadamni onasi onamni sig'dirmagan. Urushgan jal qilib, keyin dadamni aka ukasi Ulug'nor degan qishloqda, yangi ochilgan qishloqda garajda direktor edi ekan, unga uy berishibdi. Dadam bilan rozichilik qilishib, men senga bu uyni qoldiraman. Sen menga o'shoqdagi, uzoqdagi uyni ber, men shu xotin bilan yashamoqchiman deb ko'chib ketishgan. Keyin biz tug'ilganmiz opalarim bilan. Keyin onam 41 yoshida o'lib ketdi. O'lib ketgandan keyin oilamizni osha dadam bilan onam yashayotgan paytda biz endi ziyolik oila edik-da, opam, onam dadasi tilla purush, anaqa zargar bo'lgan, qarochi. Hamma yo'lda tillaga ko'mgan, onam ziyolik, to'yga kelsa hammasi shirmoxon kelibdi deb maqtab, anaqa yurishardi. Onam o'lib ketgandan keyin oilani bitta odam ushlab turar ekan da. Onam o'ldi, opalarim risk yerga berishardi. Tez dada onam o'lganda yozib ketgan ekan, 40-40 chiqmasdan o'g'lim o'gay demasdan uylantirib qo'ying. O'shanda bilganmiz biz o'gayligini. Shu paytgacha bilmaganmiz. Bo'lsa dadam mototsikl olib bergan, mashina olib bergan. Akam hali loxda bitta narsani ushlab qoladigan bola emas edi. O'qishga jo'natdi Toshkentga. Armiyaga borib keldi Moskvaga. Moskvaga keldik ko'rgani onam tirik paytida. Men ham olib kelishgandi, kichkina edim. O'qishga kirgizdi, mototsikl olib berdi, qo'shiq aytardi to'ylarda akam. Polni instrumentlarni dadam olib berdi. O'g'iligini bilmasdik, bistalaykin. Keyin to'y bo'ladigan bo'ldi, bo'p qo'ydik, bitta Gulnora degan xotinga bo'p qo'ydik. Hozir polni sekret bilishsin, ko'tolgur. Qarochi etat uylantirishdi, meni yosh bola deb o'ynab ko'chada katta bo'lganim uchun meni aqlim ko'p narsaga yetardi. Keyin onam o'ldi, 40 chiqmasdan akamni uylantirdik. Akamga kelin olib keldi. Endi kelin kelgandan keyin biz o'ylovdikki, hatto menga bitta o'zimga yordam bo'ladi. Hatto qonnimi boqadi, kirimni yuvib turadi deb o'ylagan. Endi fikr qilasiz-ku kelin kelgandan keyin. Kelin kelganda-da. Kelin kelgan 3 kun o'tdi. 3 kundan keyin kelinimiz yo'q. Chiqmaydi. Xonasidan chiqmaydi umuman, ishi yo'q. Dadam dumalab qaydlardarda yotibdi, yechin turib kirini yuvaman, ustini almashtiraman, uyatga qolib ketyapmiz, hamma gapiryapti yangi kelin deb. Kech qurullar yarim kechada hali hech kim turmasdan ko'cha supuraman, suv sepaman, ko'rib qolmasin mahalla. Vo kelin olishgan, kelin qani deb izlamasin deb suv sepaman, yugurib kirman. Eski ro'mollar o'rib olaman, biroq ko'rib qolmasin deb. Endi erkak kishi supuryapti ekan demasin deb, ro'mol o'rab tez-tez kelin chiqib supuryapti ekan deb maqtasin deb. Ko'chalar supuraman dadamga, agaroddan qo'shinlarni, kartoshkalarni o'g'irlab chiqib pishirib beraman, biror narsa yeydi ketadi. Uydan kastrulkani oladi, yo'lmasa 4 ta shiferni oladi-da, sotib, ashinga ichib, yo'q bo'lib ketib, kechqurun kelar, men ochmanmi? O'sha vaqt o'sha o'g'il balog'at yoshiga yetgan, men 7 yosh edim. Kontrolni olmaganmi ke, katta aka? Yo'q. Akam uyga kirgizdi, mana kiraverish bu tomonda dadam bilan men, bu yoqda katta uyda akam egallab olgan polnistcha. Qadam bosib kirgizdirmaydi. Uyga kirmaymiz. Umuman mumkin emas. Umuman kirish. Umuman. Kirmaymiz. Dadam ikkimiz ham kichkina xonada yotamiz. Turaman, biror narsa yegani izlayman birinchi o'rinda. Keyin ustivosh, maktabga kiyib borgan hech bola yo'q. Maktabga borish kerak. Onam o'lmasdan oldin har doim men allochilar doskasida turardim.
onam o'lgandan keyin qonnimni boqamanmi, ustu osh qilaman, maktabga boramanmi, yoki uyga ovqat qilamanmi? Kelin non yopib o'tib ketsa, kelgandan keyin bir hafta o'tmasa ro'zg'orni adilni qilib oldi. Men bularni boqmayman deb. Akamniki o'zi adilni qilib oldi, ro'zg'orni akam to'ylarda qo'shib aytardi. Onangiz o'tgan vafot etgandan keyin shunday ishlar boshlandi. Da, bir haftadan keyin. Hamma qarindosh urug'lar nimaga janozaga kelib, uyimizdan hamma yerda o'g'irlab ketishgandi. Bir kun men yosh bola ko'chada agarotga xati abi biror narsa ekib qo'yib, piyoz ekib qo'yib, piyoz bo'ladi deb ekkani chiqsam, ukasi kelin ukasiga kastrulkalarni tomdan tushirib beryapti. Onam o'lishidan oldin pul almashadigan paytda magazinga borib, hamma pulga kelin qiz chiqaraman yaqinda deb kastrulka, mont, qosqon, qop-qop qilib katta 30-30 ta qilib tomga yuklab qo'ygan edi. Qizlarimga ishlatamizda. Mont, qosqonlar, kastrulkalar ham yuklab qo'ygan ekan. Asini tomdan tushirishyapti ipga boylab. Men ko'rib qolganman, nima qilyapsizlar desam, ayiz aytganda, ayiz vasiyati, hamma joyda ayiz vasiyati. Ammalarim keladi anu, dadam, sinilari. Uyga kelib, shkaflarni ochib, hamma yo'q o'g'irlashib, bular sizlarga o'zi kerak emas. Men o'zim yolg'iz nimani bilaman men. Opalarim janozadan keyinoq ketgan yerim hayda bora deb qochishgan hammas har tomonga. Keyin shuna qilib. Qaroch tushib, yo, talon-taroch. Da, hech bola qolmadi. Shun bilan kelinimiz akam Toshkentga ishlagani ketdi. Kichkina kichkina opam kelganda, Nargiza degan opam u ham o'tib ketdi, joyi jannatdan bo'lsin. Katta hovli, katta xonani bitta xonachasi biz tomonga eshigi ochilgan edi. O'sha yerda men yotibman, Nargiz yotibdi, dadam suvrida yotibdi. Akam yo'q. Anapiya degan qossob bo'lardi. Eshitsin, bilsin xotinining kimligini. Anapiya degan qossob bo'lardi. Kelindi eshigini taqillatib kirib kelyapti deng. Men yotibman, ko'rib turibman, eshik taqillayapti, uyda osmondan turibdi mana qilib. Tik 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 qilyapti. Yugurib chiqdimda dadam oyog'idan tortib, svetni yoqing, svetni yoqing, o'g'ri kiryapti, svetni bitta yoqsak, kelin oldiga kelgan svidaniyaga. Kelgan kimdan to'ngayapti deng kelin? Nargiz bilan o'ynash bo'lganda bu yerni ajratib yubordi. Ishonasizmi? Nargiz oldi, bo'lsa Nargiz meni yonimda yotibdi. Ajna qilib janjal qilib, keyin men nimadan bilib qoldim, bilasizmi? O'g'liga Murodjon o'g'li Murod desiz, yoqmasdi. Murodjonga aytardi. Ana Pekin oldiga bor, go'sh beradi. Nimaga go'sh beradi senga u? Siktirib turganingami? Uchastkoviyda ham ushlab olganman, ishonasizmi? Men dendi o'ynatardim bolalarga, kichkina bolalarga. Kichkina xonasida endi o'zimga pul topish uchun o'shdan qarindoshimizgidan anaqa Sony'sini olib kelgandim. Kichkina televizor sotib olib, ashinga prokatga berardim, tirikchiligimga dadam boqishga. Kechqurunlar men uxlamasdim-da, kechqurun televizor chalib o'lardi. Kechqurun o'ynashardi, uxlamasdim. Uchizku yo eshigimizdan ketmay qolsa deng. Bir mahal chiqib, sigaret chekkan bolalar chiqishdi, bu yerda chekish mumkin emas, o'yarqa borib chekinglar, dadam tutunga chiqib turganib ketmasin deb turgizaman desam, oynadan kelas mana qilib, orqa tomon oynadan. Nima qilishim mumkin? Guringni bosyapti 3-da. Keyin menga "Jotiz des organizovatsiyalar ham meni qamash kerak, nazo deydi. Men ko'rib qolganimga ko'tim ochilib ketadi deb. Bularni bilmaydi deb o'yladi, meni yosh bola deb o'yladimi? Shunaqa voqealar bo'lgan, qarochi. Kelin non yopsa, bunday qilib nonni olib, ochingdan o'l. Deb mana qilib tutunni hidab o'tib ketdi. Yo, nima? Bilmayman, nima nimaga? Qayerdan? Endi dadam uyni menga qoldiraman degan. Absamatjon uyni o'ziga olib qolmoqchi bo'lgan. Hovli juda ham katta, 18 sotik tulk agaroti. Vau. Katta hovli edi. Uy xonasi bir 12 tamiki shunaqa shu davlatni qurilgan uylari bo'lardi-yu oldin. Ha, kattalar bo'lardi. Bu tomoniga 3ta sklati, tualeti, keyin bu tomonga ham uy qurilganda katta edi. O'shanga talon-taroj uy sotilgani men Toshkentga ketdim. Opalarim hammasi to'planib kelgan, dadam alkash, uy keragi yo'q. Dadamga 800 dollarga Asakadan uy topishib, uyni sottirishib 3 millionga, 3000 dollarga uyni sottirishib 800 dollarga bitta rusni birinchi etajidan Asakani O'zbekiston ko'chasi 22-chi uydan uy olib berishgan. Men Toshkentdan kelsam, u uy yo'q. Sotib, tugatib, talon-taroj qilishib ko'chib ketishgan. Men yo'q, uyim yo'q, ko'chada qolib ketganman, uy sotilgan. Asakadagi uy nima bo'ldi? Asakadagi uyga men bordim, keyin opam uy yerdan ajrashib ketgan, kelinimiz orqasidan g'ibatidan uyga kelib olgan. Men, opam, dadam uchovimiz qolganmiz. Men keldim, qarayapman, men bu yerda yasha olmayman umuman.
begona joy, begona yurt, o'zim men qishloqda katta bo'lganman. Keyin yana qaytib ketdim Toshkentga. Qaytib kelsam uyim ham yo'q. Yo'q. Uyini ham sotib tugatishi, mana opam ajrashib kelgan opam o'zicha tam dicha ko'cha ko'rib qolib, uni sottirtirib, dadamni prokatga chiqarib qo'yib, anaqaga arendaga $70 oyiga ijaraga chiqarib qo'yib, uyni pulini yiyishib, tugatishib yugurib yurishgan. Katta opalarda ishi ham yo'q biz bilan. To'lka uyim joyim hozir ham gapirib yotibdi. Meni gapirmasin. Ayt meniga jiyanimga yozib yotibdi. Ana o'lib ketgan opamning o'g'liga menga yozdirtiryapti. O'zini anaqasi yetmayapti. Shu yo gapirma meni deb chiqmayapti. Albomni o'tgan safar aytdim sizga sotib olib olib keldim jiyanimdan $50 dedim. Esingizdami? Ashuning orqasidan rosa janjal bo'libdi. Nimaga sotasan? Biz berardik. Biz buni pamitimiz. Endi u hamma Instagramga chiqarib yuboradi biz rasmlarni. Deb opam so'kdi jiyanimni. Opa deb tani bo'lmaydi-ku albomda. Da, yo'q, men xalaq beryapman ekan hayotiga hali ham. Yashagansa 60 ga kirib ham hali ham erdan qo'rqar ekan, uydan haydab yurar ekanmish. Shuna qilib uy yo'q bo'lib ketdi. Dadam уже 80 ga kirdi, men уже Rossiyaga ketganman. 80 ga kirdi. Da. Dadam 80 ga kirganda men Rossiyaga ketdim. Men tug'ilganimda уже dadam 62 ga yosh edi. Wow. Da. Men Rossiyaga ketdim. Dadamı ukasi olib ketibdi uydan. Keyin video qo'yib ber deb hali men ichmay qo'yibdi oxirgi paytda 3 kun 4 kun ichmagan. Videoni ana men to'yda yugurib yurgan joyimni ko'rib bolamni top berish deb o'sha kuni o'lib qopti. Ertalab tursa o'lib qolgan ekan. Marhamatga ko'mishibdi. Biz har doim aytdik, onam oldida bo'lsin desek, uzoqqa endi opam Sharxonda, ikkinchi opam onam oldida, dadam marhamatda, hamma har joyda. Kecha men yozyapman, menga alam qilib ketgan eding. Jonim chiqib ketdi shuni o'qib. Bilinglar dedim, dadamga, opamga pamyatnik qo'yishganmi? Men qo'ydirmoqchi edim desam, ammam bitta am qizi bording. O'zing kimsan bilad, yibanashka, asha ana piyani kelinim bilan talashib, o'lib yotishding, urushib bir-biringni go'shingni yeb. Yozib yuboribdi, shahodatmi, nimadir o'qisin tosh qo'yguncha deb. Nima? Hozir o'qing nima? Shunaqa davleniyam oshib ketdi. Nomerini ber, dedim, topib bergin shu nomerini, men bir gaplashay. Aqli qachondan beri aql kirib qopti. Erga tey, 30 yildan beri ersiz yashayapsan. Yozib o'rganini qarang, hozir. Nima o'qi degan bu yerda? Uni qarang. Tak. Aytib qo'ying, asosiy dasturxon, xatm, Qur'on, boshqa narsa kerak emas. Ular menga qabr toshi qo'y deb xursand bo'lishmaydi. Hech biri, onajoningiz ham, singillaringiz ham. Opa, ayting, qabr toshi kerak emas. Undan ko'ra ularning haqqiga istig'for, salovat aytib xursand qilsin debdi. Men ular uchun qilmayapman-ku, o'zim uchun-ku. Endi вообще этот земли yo'q bo'lib ketmasin deyapman. Просто памятник bo'lsa, topib borish oson bo'ladi. O'tgan safar onamni qabriga o'zim yakka kelib, mana bu safar borganimda topa olmadim, ishonasizmi? Dolga izladim. Ну, даже man shu qanday aytsam mumkin. Pulda gaplar, вот nima uchun даже sizga oldi qabrga borgan kishilar ham vot даже tosh qo'ysa bo'lmaydi deb gapirildi. Ну ладно, да bu shunaqa gaplar bo'lmasligi uchun ham o'sha topish oson bo'lishi uchun ham qilsin desangiz, endi bular bu yoqdan. Yo, men hayron qolaman. Senlar qayerda eding? Men ko'chama-ko'cha och yurganimda qayerda eding? Vot qayerda eding? Mana opam, hozir gapirma. Uyiga borsam, pochchang yomon ko'ryapti, tezroq ket. Yarim kechada haydab yorardi meni. Soat 3da, 2da, tong otmasdan hali avtobus yurmasdan. Qayerda eding? Mana shunaqa bo'lmasligim uchun nimaga vaspitat qilmagansan? Uyingga olib ketmagansan, xor bo'lib yurgan paytimda. Hamma meni mahalla yur konfet beraman deb ko'timga chotvosti qilayotganda qayerda eding? To'g'rimi? Nima bo'lyapti-ya deb birortasi kelib yo maktabimdan hol-ahvol so'rab qo'ydimmi? Opalarim, jigarlarim tipa. Hammalarim biror marta kelib, mana onam o'lib ketdi. 15 yil oradan o'tdi, birortasi kelib navistit qilgani kelibdimi? Bularda pul tugadi, всё, borishni hojati yo'q. Hamma yo'g'ini o'g'irlab bo'ldik, bormaymiz. Bormadi. E'tiborsizlik oqibatida. Qayerda edi? Hozir gapirishni hammasi biladi, aql o'rgatishni hammasi biladi. Ha, kelib bir marta xolaqvol so'rab, ustuvoshing bormi-ya? Biror narsa kiygani bormi? Ishonasizmi nima qilardim? Pochchani, dadami, akamni eski-tuski kiyimlarini shkafdan olib, o'zim tikib, o'zimga moslab maktabga kiyardim. Ishonasizmi?
ilacı yok. Kandidir tirikçilikken, endi men bu yoqqa kelib, bunaqa ahvolga tushib, shaytondan farqim qolmagandan keyin hammaga yomonman. Ha, vasbitat qilish kerak edi. Mullalar mana hozir meni chiqib gapirayotgan mullalar qayerda edi? Mana madrasaga ham oborishdi, shu o'qisin, anaqa qilsin, bunaqa qilsin deb o'sha yerda ham iznasiyot qilmoqchi bo'lishdi. A qayerda? Endi men yomon, hamma uchun yomon. Shu potom shu men o'zim xohlagandek yashayotganim odamlarni u davlat variyat qilmayapti. Sotsiyumdan. A mening ham yashashga haqqim bor-ku. Birov bilan hayotiga aralashmasam, birov bilan ishim bo'lmasa, o'zim topib birovdan 1 so'm qarz olmayotgan bo'lsam, to'g'rimi? Yo opamdan yordam so'radim biror marta. O'lay agar shu biror marta bir 3000 berib turinglar deb bormaganman hech qachon birovning uyiga. O'zim naborot ishonasizmi yo'qmi? Toshkentda ishlab bittasi menga televizor podarka qiladi uyinda ko'rasan deb. O'zimga ham podarkam desam ha dedi. Keyin ana ko'cha bozori bor edi nima deydi? Yangabodda bo'lardi. Ko'chada. Ha, yo'q, ko'chada eski tuski narsalar. Ha, aytadi. Eski bo'ligi. O'sha yerga chiqib sotib opamni yuzi shut bo'lmasin, shu katta opamni yuzi uyat bo'lib qolmasin. Dadasi tomondan hech kim kelmayapti deb o'shani sotib araba kashlik qilib tepamda xudo turibdi. Arakashlik qilib, araba sudirab, kechasi bilan uxlamasdan katta kavyor ko'tarib borganman, ishonasizmi? Ha, oldinga. Uyat bo'lmasin deb dadam quruq boribdi, alkash ichib olib dumalab qolgan, o'sha yerga borib ham. Ashlarda oldi yuzi shut bo'lmasin deb kavyor ko'tarib borganman o'zim yakka. Uyat bo'lib qolmasin, jiyan ukasi kelibdi desin deb. Bir pasda unaqa narsalar unutilib ketadi-da, meni внешностим ularni juda ham переживать qilyapti. Men sizlarni uylarga kelmasam ko'rmasam, eslamasam, gapirmasam nima kerak bor? Ularning klitori qayerga joylashganligini bilishadimi, yo'qmi? Endi qachinkiga qarang, klitori qayerda joylashganini bilasizmi? Ko'rsating qo'lingizni. Akasi to'g'ri bilar ekanlar. Qo'lingiz bilan ko'rsata olasizmi? Klitori qayerda joylashgan? Biladi, bizi bolalar biladi. 15 Pro Max'da. Так, да, ishchimizcha sizga qonun oldida javob berasan deb zayevleniya yozgan degan ma'lumotlar yetib keldi. Nimaga unday bo'ldi? Hech ular zayevleniyasi yetib olmaydi oxiriga. Meni odamlarim, Lil opamiz ham chiqdi. Meni odamlarim uzi shug'ullanyapti, qonun oldida javob beradi. Nima deb chiqasan? Men ko'tmiz kirgan bilib qoldi, jasmin aytayapti dedim. Nima deb chiqadi sudga? Eli u xotin. Ну, bizi O'zbekistonda как так можно ноутбук ko'tarib ko'chada mana amni qayerda klitori joylashgan deb uyatmasmi? Мне кажется, bunday olib chiqa olmasa kerak. Ноутбук shart emas-da ko'ku. Bilyam mana kuni. Klitor so'rayapti ko'chada bolalardan o'shani nimaga olib chiqyapti publikaga. Да менге заявление yozguncha образование olgin. O'zi siktirib-siktirib opit to'plagan shekilli. Qayerda klitor, cho'k klitor qanday sikish kerak? Gapi to'lka seks, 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 seks. Qanday qilib sikishish kerak? A bo'pti shunaqa umni ekansan. Oilangni nimaga saqlab qolmading? O'zingni ering bilan yashayapsan. Yashamasdan 94-yil bola bilan yashab yuribdi. To'g'rimi? Nimaga shunaqa umni psixolog ekansan? Men psixologdali, oilali. Baxtli, da, nimagadir erishgan, oilasi baxtli, farzandlari go'zal hayotda yashayapti. Shunaqalarni psixolog deya olaman. U kim? Erini cho'choq kichkinalik uchun boshqa kattaroq o'toq topib yerga tegib olgan kampir shoq. Lekin qarang-da, bu tipa seks, klitor tam takoy vulgarni temalar nima uchun tez ko'tarilib ketadi? Bir doktor bor edi, doktor D bor edi. Tam qinga tiqish kerak, tam o'sha temalar ham bum portladi. Потому что hammaga qiziq uni eshitish. Qiziq, qaysi bolalarga. Statistika bo'yicha ham ko'rsak, tam Pornhub, Brothers tam nima demaylar, bilasizlar o'sha saytlarni. Da. Вот o'sha statistikani ham ko'rsak, tam bum. Menimcha o'ylaymanki, tam bu PR hot deb o'ylayman. Da. Lekin o'sha PR xotligi ham tan olishdi tojib. Do'yetish eshitish kayf-ku bolalar uchun uni qin devori, qanday amdi toraytirish, qanday tiqish, qanaqa qilib sikish kerak, u xotin to'g'ri aytib beryapti. Eringizga yotib berish yoqmayotgan bo'lsa, raqam turib bering. Konechno yoqadi, eshitib o'tiradi mazza qilib. Beshga bir durib, tualetga kirib olib. Yoqadi-da. Ну, shuning uchun gapirib chiqyapti, lekin bu narsaga tayyor ham bo'lish kerak-da, opa. Menimcha sudlashgan bilan bilmadim nima o'zgaradi. Nimani aytishi mumkin sudga borib? Men ham haqida gapiryapman, Jasmin gapirma deyapti deydi, olasizmi? Da.
Yo onu tema sal qog'ozga o'rab roq chiqsin, ana uni ayting paranji degani. Ayollarimizni qin devoriga 5 santimetr yetadi deb. Hijobda ko'rdingizmi? Shuni? Mamaga chiqqanida. U opa aytishi bo'yicha, balki haqiqatdir. Ushbu videodagi videoga tasvir olingan video bu darslik bo'lgan ekan, uski auditoriya uchun kimdir u tarqatib yuboribdi. Da, kimdir tarqatib yuborgan. Ну, всё-таки всё равно надо qog'ozga jicha urab. Sal endi qin devori tam pastidagi ikkita teshikchalar deb gapirsin. Bu qin devori tam 5 santimetr tiqsa yetadi, ayol kishini klitoriga qo'toq tegsa bo'ldi demaydi-ku. Faqat shuncha borki, erkak kishining testosteroni ko'p bo'lgani hisobiga uning ikkita boshi bor. Birinchi boshi bilan aql bilan ishlaganda erkak shu muammolarni hal qiladi. Pastdagi boshi bilan esa ishlaganda u muammolarni keltirib chiqaradi. Ayol kishidachi, ayol kishida esa ikkita lab bor. Birinchisi bilan ko'p gapirib muammolarni tug'diradi ayol kishi, pastdagi labi bilan aynan shu muammolarni hal qiladi. Katta-katta ko'kraklar. Turmush o'rtog'i uchun o'lib tirilguvchilar bormi? Osilib qolgan ko'kraklarni birkilatib yurguvchilarchi? Shoshilib qolinglar. Katta bombetsizga chegirmada katta-katta ko'kraklar. Seks darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bu yerda biz o'rgan bo'ldi. Ey, qani nima ekan u deb. Hamma kutib o'tiradigan yangi videosini. Ha, konechno hammaga qiziq. U etot smaskachilar xudoga shukr tugadi. Naqaniyasta yo'q qovardik. Hamma paranjilarga smaska reklama qilayotganlar udalib chiqib chiqishdi stranitsadan. Men bittalab tekshirib o'tirdim. Bittasi qopdash o'zi sotadi shekilli. Internetdagi jandarmga o'xshaysiz borki, kim halol smaskalarni bilan? Smaska men ishlataman Iskandar aka. Endi bizga smaska kerak. Ularga nima kerak bor ekindik? A hozir chiqsa-chi o'shaligi nomi nima edi u smaskalarning? Halalcha Fransiyada ishlab chiqarilgan. Nima farqi bor? Smaska to'l kanalning seksim zanimaytsa kutub bo'lsa. U ayollarga smaska nima kerak? Ammo vazburdatsa bo'ladi-ku, techka paydiyotsa ham. Smaska ju vidilaytsa. Yo, endi vidilaytsa agar tam u nima deydi? Chuchaligi sahrolarda qurib. Dayta figniya. Prezervativ ko'rdingizmi? Prezervativlar ko'ryapsizmi? Qanaqa instrument etot. A, hali nimalardi cho'choq palimitator o'zbek tilida reklama qilyapti уже. Voy, bilmaysiz. Ko'rdingizmi, pupurishkalari bor, prezervativ, ona prezervativ многоразовый prezervativ. Katta prezervativ reklama qilyapti o'zbek saytlarida. Keyin men bittasi bilan savetovatsiya qildim. Kerak yo'q uni gapirishdi dedi. Chem oilasidan ajrashib ketgandan ko'ra raznobrazi qilib oilani saqlab qo'ygani yaxshi dedi. Ya endi bilmaysiz. Buni olib chiqib, yo endi bilmadim, yo bilmasam, men seksolog yoki qayta psixolog emasman, bir fikr bildirishga, ну, yo vaqoy, ochiq yengil aytadigan bo'lsa. Oldin agar menga 10 yil oldin O'zbekistonda shunaqa klitrlarni cho'qarib chiqishadi, desa ishonmasdim, ishonmasdim. Progress, ну, tema aktualni bo'lyapti. Kim papala, ну, men o'ylaymanki, ushbu narsalar sotsumga reklama emas. A sotsum nimani tushunmasa, o'shunga kelish kerak-da. Ну, misol uchun mana doktorlarni reklama qilmaydi-yu, misol uchun poliklinika, kelinglar. Ну, odamga toji bor inson borish kerak-da bu deyman. Endi вот seksolog основной вот men shunday fikrlayman. Jamiyat aksariyati tushunadi. Там ойлавий отношения нима қандай лекин сиз айтганингизда ҳозир чиқиб туриб там қин қайерда там клитор қайерда жи нуқтаси қайерда деб саволлар берса он классический вот типичный ойлаларга ёқмайди бу нарса топ-ку тўғри да просто да дадаси билан онаси билан овқатланиб ўтирган жойда битта листа чиқса клитор қайда находится деса просто shok bo'ladi dadasi ham. Shokda bar. U o'lgunam hali sekretni chat kanalda chiqarganda ham mayli Instagramda listat qilyapsiz. Ko'chamizda bolalardan so'raymiz. Qizlarni klitori qayerda находится. Конечно, shok bo'ladi hamma uchun. Ну, oldin bizlarning vaqtimizda boshqacha bo'lardi. Там
Zimbabwe'nin poytaxtı qayerda derdi deb darakchida o'qib o'tirardi. Lubo to'g'ri kelgan harflarni yozib berardi. Hozir endi bular klitr qayerda desa, keyin tursikni ortida. Aytad, klinika haqida gapirib o'tib ketay. Da, kстати, da, klinika. Biz Sankt-Peterburgda raspisaniyasini sizga tashab beraman. Qo'yib qo'ysiz, любой doktor, любой венерический заболевание bo'yicha психология бойуча психологический травма биза энди воно лесбиянкалар, гомосексуалистлар, кеген кыйналып койган айлалар хали эри качып кетсе Россияга келгенден кийин эри ташып кетип барыпты көпчүлүгү. Психологический жардамлар, психология там документ бойуча юрист жардамы, хаммасы мен айтсам ишенмейт адамдар. Пуллук десез барады, бесплатно десез ойлойду, что мен жалган гапырыпман. Хаммасы бесплатно. Барбара менде бүтө половой жинр Россияда биласыз откровенно, да? Любой кыз менен таңсыз алып биголайф. Биголайфке кирип ikkita подарка ташап коюң, а муну рогатка кылып берет да любой кыз. Энди билмейсиз, венерический заболеваниясы барбы у кызда? Тестироваться кырып туруш жүдө эм жакшы. Тестироваться всё это бесплатно. Анализлар, докторлар, УЗИ, хама жок бар. Биз иложи болсо да, шу жерде болсоңуз, бир барып видеосун кылардык. Shuning uchun hamma yo'q bespulat. Men o'zim yo'q. Telefon raqamlari. Da, da. Men shu yerda o'zim ishlayapman. Agar tushuntira olmasanglar, menga yozishinglar mumkin. Men o'zim yo'llanma qilib, o'zim olib borib perevodchigan bo'lib beraman. Tushunmayotgan bo'lsanglar, buning uchun Abdulla kontakt qoldiring, lekin hozir nomeringizni qoldirsak, nomer emas, nomer emas. Ularni kontaktini qoldiraman. Если что, meni Instagramimni qoldirsangiz, Instagramga yozishinglar mumkin qo'limdan kelgancha. Psikolog bilan tanishtirib qo'yaman, doktorlar bilan tanishtirib qo'yaman. Даже katta oilalar bo'lsa, там тестироваться qilishni xohlasa, vizam bor. Uyga kelib, vizga kelib, qo'lingizdan qon olib, tekshirib beradi. Oldindan bilib olgan ming marta yaxshi. Hozir qanaqa kasalliklar bor? VIH, sifilis rivojlanib ketyapti kundan-kunga. Gonoreya bolalarda, har birta bolada shamollash gonoreya bor-da. Потому что tekshirib tursa, bесплатно, anonimno, никто не узнает, отдельный кабинет, отдельный xonalar hammasi. Да, да, да. Hammasi gumanitarniy действия, hammasi бесплатно. Вы там 1 сом бирок сурамайды. Там отдельно за это оплати, отдельно за это оплатить кимейди. Қон алыш болса ҳам биласиз, қон топширишда ўзи ҳам 16 000 сом. На всё. Комплексно топширсиз 16 000 сом. Улар сизга направление бериб бекарга жўнатишади ўзини сотрудникларига. Баъзи бирлар ҳозир 16 000 ни эшитдим, мана айтдим-ки, булар пул бўлади деб. Йўқ, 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 ўша турат. Бошқа жойда, да, бошқа жойда 16 000 абсолютно бесплатно. Так что абсолютно ўзлари консультатсия қилишиб, юрист, ҳамма йўқ, ҳамма йўқ ўзлари ёрдам беришади. Эртага худо ҳолса, агар иложи бўлса, больницани ҳам снимат қилсак, хоҳласангиз тестироваться қиламиз. Да. Эс гуноҳлар чиқиб кетмасингиз. Тестироваться там можно гепатит Б, С, ВИЧ, сифилис, гонорея, хам йўқ тестироваться қилса бўлади. Это всё абсолютно бесплатно. Гуманитарное действие тиббиёт маркази оғир ҳаётий вазиятга тушиб қолган мигрантлар ва брон сабабга кўра мажбурий тиббий суғурта тизимида шифокорларга мурожаат қила олмайдиганлар учун очиқ. Бизнинг шифокорларимиз сизни мутлақо бепул кўришади. Ташриф давомида сиздан паспорт, суғурта полиси ёки бошқа ҳужжатлар сўралмайди. Бунинг учун қўнғироқ қилиш ва учрашув таъинлаш кифоя. Барча қабуллар олдиндан ёзилади. Телефон рақами 8953-140-7496. Ishonch telefoni har kuni soat 10 dan 20 gacha ishlaydi. Manzil Sankt-Peterburg, Kaminostrovskiy, Grafsiya ko'chasidagi hovlidan kirish. Qaysi shifokorlarga va qanday savollar bilan murojaat qilsa bo'ladi? Terapevt, birlamchi tibbiy yordam shifokori bo'lib, u dastlabki tashxis qo'yishi, tekshirish va davolash rejasini belgilashi va kerak bo'lganda tor mutaxassisga yuboradi. To'satdan paydo bo'lgan yoki uzoq muddatli alomatlar bilan siz terapevtingizga murojaat qilishingiz mumkin. Masalan, ORV belgilari, bosh og'rig'i, qon bosimi ortishi, holsizlik, qorin og'rig'i, siyish bilan bog'liq muammolar, bo'g'im og'riqlari. Terapevt shuningdek Sankt-Peterburg va Leningrad viloyati OITS markazida ro'yxatdan o'tishga imkoniyati bo'lmagan bemorlar uchun antiretrovirus terapiya yordam dasturiga
amalga oshiradi. Ultra tovush diagnostikasi shifokori, qorin bo'shlig'i organlari, buyraklar, siydik pufagi, qalqonsimon bez, tos a'zolari va sut bezlarining ultra tovush tekshiruvini o'tkazadi. Nevrolog bosh og'rig'i, ongni yo'qotish, konvulsiyalar, holsizlik, oyoq-qo'llarning ivishib qolishi, uzoq muddatli yoki tortishish og'rig'i bilan yordam beradi. Endokrinolog qalqonsimon bez, diabet kasalliklari bilan yordam beradi. Psixolog og'ir emotsional holat, munosabatlardagi qiyinchiliklar, yolg'izlik, zo'ravonlik boshidan kechirganlik bilan yordam beradi. Shuningdek, biz ishonchli yuqori malakali mutaxassislar bilan hamkorlik qilamiz. Dermatovenerolog jinsiy yo'l bilan yuqadigan va teri kasalliklarida yordam beradi. Yuqumli kasalliklar shifokori, yuqumli kasalliklarda yordam ko'rsatish. Nefrolog buyrak kasalliklari, yuqori qon bosimi, shish, bel og'rig'ida yordam beradi. Psixiatr narkolog depressiya, tashvish, qaramlikda yordam beradi. Otorinolaringolog quloq, burun va tomoq shifokori. Eshitish qobiliyatini yo'qotish, og'riq va quloqlardan oqmalar, tomoq og'rig'i, burun oqishi va burun bitganda yordam beradi. Jarroh uzoq muddatli davolanmaydigan yaralar, jarohatlar oqibatlari, oyoq-qo'llardagi og'riqlar, umurtqa pog'onasi, bo'g'imlar, gemoroy, tomirlar varikozida yordam beradi. Ginekolog hayzning buzilishi, jinsiy yo'l bilan yuqadigan infeksiyalarga shubha bo'lganda yordam berish. Shifokorlarimiz ko'rsatmalariga binoan siz bepul qon topshirishingiz va dorixonamizda mavjud bo'lsa, dori-darmonlarni ham olishingiz mumkin. Shuningdek, tibbiy markazda siz anonim bepul ekspress orttirilgan immunitet virusi infeksiyasi, virusli gepatit B va C, zahimga tekshirishning testlaridan o'tishingiz mumkin. Natija 15 daqiqada tayyor bo'ladi. Natijalar haqidagi ma'lumotlar hech qanday laboratoriya yoki davlat organlariga yuborilmaydi. Test qon topshirish uchun dushanba, chorshanba va juma kunlari soat 17 dan 20 gacha kelishingiz mumkin. Ko'rsatilgan vaqtda kela olmasangiz, lekin sizda yuqtirish xavfi bor deb hisoblasangiz, konsultantimiz bilan bog'lanib, o'zingiz uchun qulay bo'lgan test vaqti va joyini kelishib olishingiz, shuningdek, o'zbek tilida OIF infeksiyasining profilaktikasi haqida konsultatsiya olishingiz mumkin, hamda sog'lom va xavfsiz migratsiya haqida. Konsultant telefon raqami 8950001 6153, WhatsApp, Telegram. Orttirilgan immunitet virusi infeksiyasi aniqlanganda chet el fuqarolari, afsuski, Rossiyadagi OITS markazlarida bepul davolanish huquqiga ega emas va har kimning ham pullik tekshiruvdan o'tish imkoniyati yo'q. Davolash uchun hamma uchun mavjud bo'lishni ta'minlash uchun bizning tibbiyot markazimizda bepul Start Art dasturi ishlaydi. Unga quyidagilar kiradi: Artni boshlash uchun tahlillar va tadqiqotlar to'plami, yuqumli kasalliklar bo'yicha mutaxassis bilan maslahatlashish va hamkor klinikada artni boshlash, 1 oy, 3 oy va 6 oydan so'ng art samaradorligini baholash uchun nazorat tahlillari, 3 oy muddatga art bilan to'liq ta'minlash, davolashning butun davri davomida yuqumli kasallik bo'yicha mutaxassis nazoratida bo'lish, tekshiruv xususiy klinikada o'tkaziladi. Test natijalari va tashxis to'g'risidagi ma'lumotlar hech qanday davlat organlari yoki tuzilmalarga oshkor qilinmaydi. Qirg'iziston, Tojikiston va Moldova fuqarolariga vatanlaridan art olishda yordam ko'rsatamiz. Zahim kasalligi aniqlansa, shahar teri tanosil kasalliklar dispanserida bepul davolanishingizga yordam beramiz. Vigo Life haqida o'zingiz ochib qoldingiz. O'ta mutxush OnlyFans'ga aylanib ketyapti. Oldin Vigo Life'da sal degaligi dekaltechamdi, men ochiqcha bo'lardi. Ito o'shani ko'rimda yaqin qilib ko'rardi bolalar. Hozir polni boshlaydi. Sizga eta skazka kajitsa, no Vigo Life'da hozir paydo bo'lgan translar erkak, trans ham emas, erkak parik kiyib olib aytyapti: Akalar, seks qilamiz, O'zbekistonga 500 mingmi? Rossiyaga 500 rubldan nomerga tashlanglar. Men ularni juda ham yaxshi taniyman. Edi naši futbolni komandadan. Erkaklar. Yo, tagidan yozyapti, men tashladim senga 500. Davay telefonni ko'tar deb yozishyapti. Da, ikkinchi fonda eshitilib turibdi. Keyin men uni kesib YouTube, Instagramga qo'ydim-da, "Hey, bu erkak, qo'yinglar, drachit qilinglar uchun pardoxa ko'rib. Emchak deb tersinglar qilmoqda, emchak chiqadi YouTube'dan, anaqadan, Google'dan, ashida ko'ringlar, nima qilasizlar pul to'lab?" deb yozsam, siz meni nima gapirib chiqdingiz? Deb menga yozyapti urush qilib. Sizga nima yomonlik, meni tirikchiligimni tinch qo'ying. Men sizga aralashmayapman-ku, deydi gomoseksualist akam. Yey. U ham gomoseksualist, 50 kg erkak.
Katta kişi, biz tanıyımız ulardı. Da onu amma geylerden. Katta katta. Oturuş balık havasını, yani ben özgür tura almayayım mı tam? Pritvariyatsa kılamayayım mı? Bar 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 bar. Havasını şuna kadar, kim gelir yokmasa gen köpçelik. Havasını sen özgür tura. Türkiye'ye, ha, Türkiye'ye borganım sababı. Dayı bo, Xudoyim, al qo'limda menga jenski pasport berib qolishsa, lekin dela tayyor menda, hamma yo'q. Jenski pasport tayyorlab qo'yganman, nimagadir menga bergisi kelmayapti. Aytib qo'yasan deb. Короче, Turkiyaga bordim, o'ta golosovoy svyazkaga operatsiya 3000 yevro ekan. Gaplashib keldim polnostya. Endi murskoy pasportda jenski ovoz bilan yurmayman-ku. E men ana murskoy dokumentlarim tarqatib yurganlarga men yashirmaganman hech joyda. Bitta bola FMSga borganda dokument qilayotganimda pasportimni rasmga olibdi. Endi o'shani Jasminda murskoy pasport deb hammaga tarqatib yurgan. Men uyaladigan joyimni ko'rsatmam qo'yishim mumkin. Endi ko'rib olaversin endi hammada murskoy pasport unda. Nedir intriga qilmoqchi? Da, qilmoqchi bo'libdi, как будто men u xalqdan yashirib yuribman. Zagran, yangi Zagran. Da. Birovdan yashirib, birovdan anaqa qilib yuradigan joyim yo'q mana. Mana. Мужской паспорт, ism familiyam. Yashirmaganman, hech qachon birodan til qilsam. Da, jenski. Da, faqat shuni rasmga olib hammaga tashab yuribdi ekan. Instagramda menga yozib yotishibdi. Sizning pasportingizni hamma yoqqa tashab, hamma yoqqa ko'rsatib yuribdi deb. Nima yashiradigan joyi bor ekan bu yerda? Men bemalol shunday beraman pasport любой joyda. Da, faqat seriya nomerlari bijir-bijir. Da. Hatto keyin o'la Zalatoy koronadan kelib turmasin ki. Mutxush bolalar borda bu yerda. Keyin shuna qilib endi golosovoy svyazkani gaplashib keldim, lekin ovoz jarangdor chiqmas ekanda keyin. Yamayam bo'lib qolar ekanman. Вообще. Endi meni ovozim bilan o'zim ovozimga отдельный это искусство aka yo'qotib qo'ysam qanday bo'larkin deb o'ylanyapman hozir. Endi qaytarish iloji yo'q. Olsam agar to'g'ri uchib ketib operatsiya qildirsam yoqarmikan o'zimga deyapman ovozim. Shuni gapirishovradi, qachon ovozingizni operatsiya qildirasiz, qachon o'zgartirasiz deb, bo'pti o'zgartirdim ham deylik. Keyin odamlarga yoqmay qolsa-chi. Nam-nam-nam-nam bo'lib qolsa-chi. Akalar 500 rubldan tashinglar bo'lib qolsa. Yo, mana shu Bigolayev вообще qayerdan paydo bo'lgan? Вот men bilaman shu Bigolayevda. Da. Men Bigolayevda 2016-yil o'tirardim. Bizi o'zimizni katta guruhimiz bo'lardi. Biz tusovka, vichininkalar qilardik. Ash vichininka haqida gapirib o'tib ketay. Vichininkalar qilardik. Men ishonasizmi? Vot transvestit, shayton bo'zamanda, vot odamlarni gapiga qaraganda. Men ash Bigolayev vichininkalarga borganda, mashina yoqamni ushab bo'lib qolardim. Vichininka qilardik, bollar, qizlar kelardi, 1,5 ming rubldan to'plardi, yetmaganini men qo'shib, o'zimni yonimdan qo'shib, dachasi mat qilib vichininka qilib berardim. Kelardi kap-katta xotinlar, qizlar, men bilan gaplashib o'tirgani kelardi, 300 gram viski tushganiga hech qaysini topa olmaysizding. Eng odobli odam men ekanman, u yoqam ushlab yurardim. Mutxushlik. Xotin keldi, короче, yonimda o'tiribdi, aytyapti, tipa, "Jasmin opa, meni oilam bor, bola-chaqam bor. Men dedi, ichmoqchiman, lekin pristavat qilsa yoningizda o'tiray, menga pristavat qilishmasin", dedi. Ye. Endi Ruslan degan yosh bola bor edi. Yonimda o'tiruvdi, gaplashib o'tiribmiz. Hali xotin ichdi, men o'choqqa qarab kelaman, osh qilyotdim. Chiqib o'choqqa qarab kelaman deb qaytib kelib kelsam, Ruslan bilan hali xotin yo'q. Ye. Kayib bo'lib qolgan. Bir mahal endi hamma uxlagani ketyapti. Joy izlashga hamma joy. Endi xona svobodniy bormi-kin 17 ta xonalik dacha. Aylanib chiqib, endi eshik ochiqdim-da, ochib ko'rasiz, ochiq bo'lsa kiraman deb. Bunday kirsam, hali xotin mashindek Ruslan ustida. Voy ota deb yop chiqib ketdi, yoqam ushab qopman. Kap-katta xotin bir 45mi? Ruslan arxeolog bilan tarixshunos. Da. Tarixiy obidalarga kirgan bo'lsa. Har tusovkada men birorta qizni ko'rmadim, mana shu o'zbek qizlarimizdan yomonlashmas. O'zbek qizlarimizdan ko'rmadim, birortasi yo'q, men uyga keta qolay, qolmayman men. Yo'q, unaqa narsalar qilmayman men deganini ko'rganim yo'q. Men bitta akamizni tug'ilgan kuniga striptizyorlarni chaqirdim. Qiz bola striptizyor shu, i o'g'il bola striptizyor. 3 ta qiz keldi. Uchiga chiqqan ali veliki qoqqaroqchi qizlar keldi endi. Biz bunaqa joylarda tusovka qilmaganmiz, bunaqa joylarda asoba yurmaganmiz, unaqa-unaqa. Am, 1,5 ming so'mli am men ularni taniyman. Kelib olganda o'zidan bu narsa yasab olgan, kiyim bo'lganini ko'rsangiz, qorni yarmi ochiq, hali Bigolayevni bolalarni so'raylari oqib ketgan, cho'chog'im tezroq tiqsam deb.
yuribdi uchosi Karalevala u yoqdan bu yoqqa striptiz boshlandi haligi bola o'yinga tushgani chiqyapti endi striptizyorlarni qo'lingiz bilan tegib bo'lmaydi bilasiz u tegadi siz lekin tegi rastayni imit nadi haligi om shop bo'lib qonnini g'archib tishla bo'lsa-da striptizyordi men bilan janjal qilyapti ты я телом зарабатываю как я теперь выйду deb men bilan xafa bo'lyapti-da hozirgina aytib o'tiruvdi men unaqa emasman men ayol cho'chog'ini ko'rsatsin deb baqiratdi deb nimaga olib keldingiz yechindimi qo'lini olsin jasmin olsin qo'lini cho'chog'ini ko'raylik deb baqiryapti haligi qizlar o'zlari ham ko'radi intervyuni представляешь эту тусовкани ham yig'ishtir dedim kerak emas bunaqa menga тусовка ambozor bo'lib ketdi tushunasizmi тусовкам men o'ylagandimki xalqlar этот meni ko'r meni gaplashgan odam biladida meni o'zim qanaqaligimni lekin biz mana gruppa bilan shunday borsangiz сразу вот фахш ishlari alomati bo'lib сразу qochamiz lekin hayron qolamanda вот men odamlar bilan gaplashib meni tushunishsin meni kimligimni bilsin общениямдан tushunsin men ham adekvatni нормальный odamman deb odam to'plasam hammasi kichkana kirib ketib qolishaveradi deng bo'ldi gaplashib bo'ldi yetadi dardingizga o'choqda aloqa aytib o'tirasiz qochib ketishadi вот Timur degan bir bola bor edi Big Life'da ha o'sha nima bo'ldi nima qilyapti Alo FM Alo FM точно вот aytaveringmi ha nima bo'ldi u ham bo'ldi короче uylandi u ash Big Life'dan bitta qizga uylanib o'zbekistonga ketdi shu bilan qaytib kelmadi u oldin Peterda yashardi sochlarini petrushok qilib bo'yab yurardi ha oldin Samarqandda yuribdi hozir yuribdida o'zbekistonda hozir yo'q bo'lib ketdi ham bittasi bo'lardi yana Mirolim deport bo'lib ketgan esingizdami ha u ham yo'q bo'lib ketdi gumdan bo'lib Mirolim ana unda yuribdi men bilan tortishaverardi Munis bilan konsert bo'lgan paytda esingizdami rosa hamma blogerlar chiqib olib voy dod konsertga bormanglar Mirolim hozir biznesmen ta Mirolim bizga yo'q bo'lib ketdi Big Life вообще aslida nima uchun ochilgan вот mana sizlar shu yerda ведущий bo'lgansizlar men bir marta ведущий bo'lganman endi bilasizmi u yer menimcha Big Life tilamchilik kirib olishadida podarka tashing podarka tashing men o'tgan safar kirib bu bola kecha menga eslat etgandi o'tgan safar kirib aytdim ey shularga podarka tashlagandan ko'ra go'sht olib piyozga qo'l qurib ye maza qilib nima qilasan shularga nima foyda ular pribr qiladi mana nimalar bor bilsangiz tiktokda ularga это заработок ular million million pul topadi uni orqasidan это normasi bor короче Big Life'da qanaqadir soat ishlashingiz kerak keyin qanaqadir число pulini qildirishingiz kerak anavi bobi собирать qilishingiz kerak keyin sizga oylik выделять qilib beradi unga qarab 10 000 tamikin там $300 $200 $50 000 $500 shunaqa o'ta million million topadigan qizlar bor bilasizmi mani fikrimcha вот oldingi Big Life bilan вот aytaman hozirgini farqi вот OnlyFans'da bo'lib qoldi shedigonlar ham paydo bo'lib qoldi oldin Big Life O'zbekistonda yo'q edi. Big Life yaqinda kirib keldi O'zbekistonga, bir 2 yilmi 3 yilmi bo'ldi. Big Life kirib keldi, hamma kirib oldi. Akalar boshlandi, opalar, opalar. Nima deydi uni, hozir aytaman-da. Virtualni seks. Da, jonkalarim. Ha, jonkalarim deydi. Jonkalarim, asallarim. Ah, tashing 500 rubl Rossiyaniki, bunga u yoqqa deb. Ajab pul topishyapti. Как кто как может так зарабатывать? Kimdir klitr ko'rsatib zarabatvat qilyapti, kimdir 5 ga bir urdiryapti. Deydi, kechga daryo, daryo. Pizdets, nahoy. Значит, уже martga yaqin Toshkentda imoratni ko'ramiz. Xudo xolos. Просто Iskandar aka men xohlamayapman. Allaqachon harakat qilsam уже erishardim. Просто я мужским паспортом не хочу. U оформлениясы qanday boraman men nima shu menman demaymanu shunga просто agar получилось бы hamma yo'g'im bor menda полностью komissiyadan o'tganman spravkalarim hamma yo'g'im borda полностью 12 ta komissiyadan o'tib spravkalar olib qo'yganman lekin nimagadir menga запрещено ekan ну типа медийный inson chunki bilamizku boshqa kishilar olganini да да men shularni ham aytdim mana shular ham olganku nimaga именно menga desam yo'q sizga dedi endi bu qachongacha davom etar ekan
Bilmadım endi xudo xolisi ruxsat berib qolishar deb orzu qilib o'tiribman. Shu ruxsat bersa golosovoy svyazka qilardim. Keyin может быть полноценно женщиной стала бы уже давно, может быть. Аш qilib berishganda. Men ushab turishibdi shu narsalarni. Yana bir savol beryapti. Jasminaga savolim, qachon yana o'g'il bola bolaga aylanasiz? Та пароида. В следующей жизни. Ko'pchilik anonim gapiga ham aytib o'tib ketay. Ko'p kommentariyada menga yozishadi har doim. Sen do'zoxda yonasan, jahannamda yonasan, unaqa qilasan, bunaqa qilasan deydi-da. Chem senlar bilan jannatda o'tirgandan ko'ra lutsi Jennifer Lopez, Whitney Houston, Michael Jacksonlar bilan jahannamda yonganim yaxshiroq. Dima hayron qolaman-da. Xuddi ko'tigamdek tursugini yechib oldi sariq orqasi koreshniy tursugiga qarab poloch yuboradi. Qayga tushaman? Men qachon yonaman? Peshonaga yozilgani bo'ladi. Men может быть shunaqa o'zimni hayotimda o'zim xohlagandek yashayotganim odamlarni razdrajat qilyapti. Yo'q, ko'plab aliga va savollar ham bo'ladi, va provokatsion deytam. Da. Diniy tema emas. Yana bir bor aytaman shu, davayte. Har bir narsani o'z joy-joy bilaylik, qilaylik. Da. Savollar ham birinday titrig'i bor odam beraylik dedi-ku. Yana bir kishi savol bergan. Уже вот мана ёш ўтиб боряпти, деяпти. Вообще-то сизнинг образингиздаги ҳаётда бу ёлғизликми ёки кимдир биланми, вот қандай тасаввур қиласиз? Мен ўзими ёлғиз деб ҳисобламайман нимагадир. Потому что мен цель, вот ушбу образ ҳаётни, образ, мана шу образ ҳаётда там кимдир билан яшашми или ёлғиз? Это потом, может быть, когда мен hali aytayapman-ku hozir dokument ishlari, полноценный operatsiyalar qilib bo'lgandan keyin может быть. Ну, o'shanga bilasizmi, ваш документ orqasidan juda ham cho'zilib ketyapti, vaqt o'tib ketyapti. Endi qancha qoldi yashash bilmaymiz-ku, ko'ryapsiz, to'y yetim og'rishni boshlayapti, yoshga o'tgan sari yaqinda operatsiyaga olmay qo'yishi mumkin bu ketishda-da. Ko'ryapsiz, o'tgan safar Turkiyaga borganimda hayron qoldim. Turkiyaga borib dam olib keldik, qaytib keldim, aeroportda pochkam og'rib qoldi. Na, aklimatizatsiya. Yo, 200 bitta Rossiyada kasal bo'lish bilasiz juda ham qimmat. 250 ming berib toshda oldirdim. Sochiga borib dam olib kelib, qaytib kelib, aeroportda ikkinchi pochkam og'rib qoldi. Undan ham tosh chiqdi. Faqat shu O'zbekistonga borganingizda og'rimayapsiz. Da, da. Keyin, короче, bu safar Turkiyaga borib, biz Alaniyadan avtobusda 18 soatga cho'zilib ketdi avtobusimiz. Alaniyadan Istanbulgacha 18 soat avtobusda o'tirib keldik. Bitta dugonamiz dokumentlar yo'qligicha, aytib o'tib ketay. Ming qatla shukr, hamma joyda podpishiklarim bor-da. Hamma joyda meni hurmat qiladigan odamlar bor. Toqqa chiqdik, ishonam, tog'dan tushyapmiz. Kamol opa meni videosi bor, tashlab beraman keyin sizga. Tog'dan tushyapmiz, bitta kishi uzoqdan yugurib kelyapti, men qo'rqib ketdim realno. Yugurib kelib, "Jasmin, a shto vy zdes delayte?" Men Dubayda deydi, shuba sotaman, magazinlarim bor. Men sizni mazza qilaman, men sizni ko'raman deb o'ylamagandim deb, u yerda, bu yoqqa borsak, bu yoqqa, qayoqqa borsam, hali tochka qo'yaman-ku. Ashga kelishib, gullar ko'tarib kelishyapti, hanasini videolari bor. Qo'ymayman, men Instagramga bendirsa qilyapti, demasin. Keyin gul olib kelib, restoranga kirsak, restoranda o'tirgan joyimizni videoga olib qo'ysam, ona bola kelibdi yugurib, orqamdan gullar ko'tarishib, tanishib, hamma joyda podpishiklarim bor ekan. Endi Alaniyadan Antaliyaga, Antaliyadan Bursaga, Bursadan Istanbulga 18 soatga cho'zilib ketdi vaqt. 18 soat Istanbulga kelgandan keyin 5 soatdagi samolyotimiz. Uyda ustimizni almashtirdik, hammamiz kiyimib, hamma razni vaqtga olgandik biletni. Men aeroportga chiqdim, uchib keldim, tellab ketdim. Bilasiz, Istanbul issiq, Moskva sovuq. Uchib keldim, sigaret chekkani chiqaylik dedim, qizlar aeroportda kutishayotgan ekan. Sigaret chekkani chiqib, betonga o'tirib, sigaret chekib tura olmay qolsam deng. Oyog'im ishlamay qolsa. Reska. Cho'loqlanib, внутренний рейс B'dan uchadi-ku. Endi men Peterga uchishim kerak-ku. Haligi joyga qanday yetib oldim esimda yo'q. Cho'loqlanib, oyog'imni ko'tara olmayman deng, o'tira olmayman, tura olmayman. Zo'rg'a yetib olib Peterga uchib keldik, uyga keldim. Ertasi kuni turaman deyman, bo'ynimni ko'tara olmayman. Keyin bilsam, tellab ko'chaga chiqqanimda ushab qopdi, i silikonim, yegoditsamdagi silikon hali ko'p o'tirganimdan bir tomoni ko'karib ketibdi, povrejdatsiya bo'libdi. Endi nima bo'lgan bilmayman, doktorga bora olmayapman, yurib mashinaga o'tira olmayapman. O'shuning uchun sizga ham 2-3 kun cho'zilib ketdi. Kapelnitsa olib davolanib, endi hozir borib ko'rishim kerak. Silikonim yorilib ketdimi, nima bo'ldi? Потому что sinyak ketmayapti. Oldirib borishim kerakmi? Hozir planda endi
bu joyda kattadir varibman slishkin odamlarga kelganda. Потому что meni katta qilib ko'rsatadigan bo'lib qopdi. O'shanga bu yerda kichkina etirib, u yerda kichkina etirib, keyin polnatsenniy biror narsa qilmoqchiman, tugatishki, уже всё вот этот разговор yo'qotish uchun голосовые связки, документы и полноценная операция, shu bilan hayır do'stlar, meni ko'rmaysizlar keyin. Keyingi intervyuda boshqacha jasmiy bilan chiqamiz. Daqolasam. Yo'q, ungacha hali ko'p. Anaqalar bor-ku, futbolni komandalar bittadan. Yo'qligi kandidatlar tap. Kim edi? Ну men o'ylaymanki, intervyumiz hozircha hali nima dedi? Vaqtincha pauza qo'yamiz. Lekin Türk seriallarida keyingi seriallarda keyingi sonlarida Jaloliddin aka tayyorlaning siz haqingizda ham bizga bor bu narsalar. Ja o'zingizdan domlani yasavermay hadim. E keyin nima? Ramitov tojon tayyorlaning aka jonimiz. Qo'ysalar endi. Shunaqa gaplar. Ish bo'lib qolib ketmadimi? Короче, vaziyat mudhish, ko'ryapsizlar do'stlar, intriga, всё пиздец. Men esa hozircha xayrlashib qolaman, sog'-salomat bo'linglar, hamisha xushyor va kulib tirjayib yuringlar. So'z sizga. O'zbekistonimiz gullab yashnasin. Undan ham gullab ketyaptikan. Mana borib kelgan sarim, ko'rgan sarim xursand bo'lyapman. Atnashenya, o'zbeklarda atnashenyasi, yana norozilar ko'payib ketadigan buram jahlim chiqadi. Hozir qarang, turizm rivojlanyapti. Hamma yoqqa harakat bo'lyapti. Go'zallik sevdim. Borgan sari borgim kelyapti to'lka. Uchun O'zbekiston. Iskandar Makedonskiy.